Hijob Alloh taoloning farzi. Hech qanaqa arablarda milliy kiyim emas. Arablarda milliy kiyimi degan kim aytdi? Artistlar aytdim bu narsani yoki sportsmenlar aytdimi? O'zi aslida tasalli beraman deb gapiradi. Lekin bu gap odamni shunaqa nima? Odamni ezib tashlaydi. Undan ko'ra shapaloqqa qo'yib yuborgani yaxshiroq. Nadomatim bor, afsus bilan eslaydigan hayotim deganimi. Agarda imkoniyat berilsa, qaytishlikda shu narsani qilgan bo'lardi. Buni aytmasam to'g'ri bo'ladi, lekin aytishlikda qandaydir bir vaqti ham keldimikan ham deb o'ylayman. Uch toifa insonlarga kofir demasam, meni iymonimga halol beradi. Kerak bo'lsa ba'zi ahli ilmlar masalan, doim ko'ramiz, yaxshiliklarni ko'ramiz, bittikda joyda nimadir gapidan topib turib bo'ldi, unga kufr tamg'asini uriladi. O'zingni ota-onang ham bu gapingga o'zingni ota-onang ham tushib qoladi-ku desa, ha, ota-onam ham kofir deydi. Fe'l bilan foil ajrayap. Gapirayotgan gaplari kufr, lekin u kishini o'ziga o'tmayapti. Nimaga? Chunki ma'noni ham bor, ma'ni ham bor, to'sib turadi. Xato qildi-da Rasululloh uzr beryaptilar. Vaholanki ahli sunnadan ittifoq, kim Alloh taologa anta abdi deydigan bo'lsa, u kofir bo'ladi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bugun ustoz Roshatxon aka mehmonimiz bo'ldilar va ustoz Fazliddin aka qadamlaringizga hasanat, xush kelibsizlar. Alloh taolo ajrlaringizni bersin. Taklifimizni rad qilmadilaring. Barakallohu fikum. Zaykum va xayron. Bizi talabalarda o'zlarini qiziqtirgan bir qancha savollar bor edi. Shu savollarga javoblar berilsa xursand bo'lardik, foydalanardik. Alhamdulillah va sallatu vasallam ala rasulillah va ba'd. Avvalan bu taklif uchun o'zim shaxsan minnatdorchiligimni bildiraman. Alloh taolodan ismlari va oliy sifatlarini vosila qilib so'raymanki, qilayotgan dinimiz uchun, millatdoshlarimiz uchun qilinayotgan bu xizmatlarni Alloh taolo mukofotini dunyoda aziz bo'lib yashashlik bilan, islomda yashashlik bilan o'zini huzuriga borganda Robbimi roziligi bilan, jannati bilan Robbim mukofotlasin. O'zi aslida bu ya'ni e'tibor, bu tavajjuh menga nisbatan ozgina mubolag'a deb bilaman. Biz endi ozgina bir dindagi xizmat va shu yo'ldagi ozgina boshimizdan o'tgan jarayonlar bizni ozgina mashhurlik imtihoni bilan Alloh taolo imtihonlagan. Suv bor joyda tayammum o'zini kuchini yo'qotadi deb qo'yishadi. Shunga o'xshagan o'zi ustozlarni oldida ilm sohasida gapirishlik yaxshi emas, lekin baribir tajriba jihatidan, yosh jihatidan ba'zi bir nasihatlar yoki bilgan narsalarimiz bo'lsa, shularga javob berishlikdi inshaalloh manfaatli deb bilaman. Alloh taolo o'zi manfaatli qilsin, o'zi maqtagan bandalardek. Allazina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana deb Alloh taolo eshitgan narsalarimizni yaxshisi va to'g'risiga amal qilishlikka Robbim o'zi tavfiq bersin. Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah. Bu taklif uchun tashakkur bildiramiz, shunchalik e'tibor uchun. Bu narsalarda bir ichida yurib qolish, ya'ni o'zi ilmni rivoji, shu ilmni qaysi tomonida bo'lsa ham tutib turish bilan bo'ladi. Yo o'sha o'qishni yaxshi qilish kerak, yoki eshitishni yaxshi qilish kerak, yoki yozishni yaxshi qilish kerak, yoki yetkazishni yaxshi qilish kerak. Shu ma'noda bir eshitib qolamizmikan, bir foydalanib qolamizmikan, shu niyatlar bilan yuribmiz biz ham ilmni ichida. Mana shu ilmni Alloh taolo nasibador qilishini hali ham umidimizni uzmasdan yuribmiz. Va ayniqsa bu ilmiy majlislarda yaxshiligiki, u atrofda farishtalar o'rab olishi va u joyda Allohni zikri bo'lsa, ana shu joydagi insonlarni zikri Alloh taolo huzurida eslanishi, mana shu narsalar umid qilgan holda inshaalloh bu majlisimizni ilmiy majlis bo'lishini Allohdan umid qilib qolamiz. Yaxshi taklif uchun xursand bo'ldik, Alloh rozi bo'lsin bu maqomga munosib ko'rilganimiz uchun. Vaholanki bizdan ko'ra bu maqomga munosib insonlar ko'p atrofimizda. İnşallah ana shu
ilm ahliga beriladigan narsa, darajalarga, ajrlarga bir nasibalar bo'lib qolishini umidida keldik inshaalloh. Masalan shu qadimdan ulamolar bir narsa so'ralganda, fatvo so'ralganda, fatvo bergani hay qishgan, masalan bu narsa ko'proq Imom Malikdan rivoyat qilingan, qancha fatvolar so'ralganda javob bermaganlar, bilmayman deb. Yoki ba'zi bir ulamolar zehnida aqlida tursa ham kitobdan qarab beraman deb so'roq so'ragan insonni qaytarib yuborganliklar, shunaqangi narsalarga. Lekin hozir biz shu talabalarning o'rtasida bo'lib qolayotgan narsalardan biri, ya'ni birini gapini qo'yib, biri olib, ya'ni talashib yurib fatvo berishlikka shoshilib qo'yishlik degan narsa bor. Ya'ni bir narsa so'ralsa, hatto bundan so'ralmasa ham, boshqa insondan so'ralayotgan bo'lsa ham, shunga javob berishi kelib turadi yoki o'zi mujarrad ozgina bir qisqa ilm olgan bo'ladi yoki hali boshlang'ich kitoblarda bo'ladi, katta-katta masalalarga fatvo berishi keladi yoki hatto mana bu takfir masalalari, shunga o'xshagan narsalarga qo'rqmasdan gapirib yuboraveradi. Ya'ni fatvoga shoshilib qo'yadi. Shu narsaga ozroq bir nasihat qilib bersangiz, buni so'ramoqchiyiz. Javob berasim, keyin men to'liqlay. Ha. Bilal aka, siz. Bu talabi ilmlarga bo'lgan juda ham ya'ni og'riqli joydan birini mavzuda muammoda ko'tarib chiqdingiz. Ustozlardan biri aytgan edi, inson o'ziga bo'lgan haligi nima deydi? Ujub bo'ladi-ku. Ya'ni biz o'zbek tilida ujubni nima deymiz? O'ziga bo'lgan faxr deymizmi? O'ziga bo'lgan bir ya'ni bino qo'yishlik deymizmi? O'ziga bo'lgan bir baho qo'yishlik deymizmi? Mana shu narsa ujub. Eng katta musibat balolardan biri ko'rinmagan narsa talab ilmlarda, ahli ilmlarda bo'ladi. Agarda taqqoslash joiz bo'ladigan bo'lsa, biror bir boy yoki boshqa bir toifa insonda olib kelib, ya'ni qilayotgan ishigida yoki tutayotgan yo'lida moy yo'lga qarab yuring desa, ya'ni u ahli ilm, Allohni dinini yaxshi biladi deb turib, u odamni yo'lga solishlik oson. Lekin ozmi ko'pmi shariatdan o'rgangan odamlarni o'zini nafsiga hujub kirib qolgan bo'lsa, o'ziga binosi kirib qolgan bo'lsa, bunday odamni ya'ni yo'lidan hattoki shu qadarki qilayotgan fasodini ya'ni shariatga bog'lab bera olmaydi. Yoki bo'lmasa nafsi uchun hattoki nafsini shu joydan olib chiqib ketishligi uchun ham mana shu joydan yo'l topolmaydi nafsini. Buni bu men Alloh uchun qilyapman degan narsani ustida o'zi aslida nafsga bo'lgan oshiqlik, nafsda nimasidan. Bu nafs shunaqa narsa yomonki, bu savolingizga qaytishlikdan oldin nafs to'g'risida ozgina kirib ketay, ya'ni to'xtalib o'tib ketaman. Shayx al-Islom rahimahullohni kufr arkonlari to'g'risida aytganda, kufr 4 narsani asosiga quriladi degan. Ya'ni umumiy Qur'onda Alloh taolo xabar bergan bandalarini kofir bo'lishlikka olib ketgan omilni qarasangiz, 4 narsa asos bo'ladi. Bittasi kibr, ikkinchisi hasad, uchinchisi g'azab, to'rtinchisi shahvoniy nafs deydi. Shahvoniy nafs, ya'ni kibr ham, hasad ham hammasi, ya'ni bu yerda asosiy shu talab ilmlardagi mana shu narsa shahvoniy nafs, havoiy nafs. Hattoki shu qadarki, ya'ni biz shahvoniy nafs deganda, havoiy nafs deganda, ya'ni dunyo, ya'ni fitna, ayollar, zino, mana shu narsalarni ko'ramizda, o'zi aslida inson havoiy nafsi aynan shariatning yo'lida ham bor bu narsa. Ya'ni shariatning da'vat yo'lida ham. Siz aytgan Imom Malik rahimahullohni oldiga kelib so'ralgan ustozlarini bularda bir haligi nima deydi? Avvalda endi ular shu davrda yashashgan, shunandaqa bir boshqacha odamlar bo'lgan degan so'z bilan, tilimiz bilan aytmasak-da, qalbdagi shu narsa bahonalar turadi. Men o'zim shu talabalik paytimda bir bo'lgan voqeani aytib beraman. Haromda Makkada shu tavof qiladigan sahnada kursida o'tirib dars beradigan biz Buxoriylardan bir ustoz bor edi. Hafiz Burhaniddin al-Buxoriy degan rahimahulloh o'tib ketdilar. Shu kishini darslariga qatnashib yuramiz. Shu kishi ayollarning yuzini yopishlikda vojib deb aytardi, farz deb aytardi. Savol bersa doim shu narsani aytib deb yurardi. Shunda
bir odam keldi, men o'tiribman pastda, shayx dedi, ayollarning yuzini yopishlik hukmi qanaqa dedi. Dedi, la adri dedi, bilmayman dedi. Men endi qonim qaynab ketyapti hali joyda. Doim nima deyotgan odam, men javob bergim kelib ketyapti hali joyda. Keyin shayx kitoblarini olib, mashinasiga yetkizib qo'ygani, yoshi katta odam edi, oqsoqol odam. Olib chiqib ketyapti. Shayx dedim, doim har doim ayollarning yuzini yopishlikdi vojib derdingiz. Bugun bilmayman dedingiz. Bu holanki har doim ya ayyuhan nabiy qulli azvajiga va banatiga va nisa'il mu'minin yudunina alayhinna min jalabibihin deb turib yurib, shu qo'llari bilan ishora qilardi. Ya'ni jaloblarining tepalaridan tashlasin deyotgan murod shu yuzlarini to'sishlikka dalolat qiladi deb shu narsani aytardingiz. Bizga endi bu yotib ketgan. Desa Muhammad Rashod dedim, lek qarab kulib turib, shu oyatni sekin o'qib qo'ymadingiz-da dedi. Shunga javob beraman desam, shu oyat menga kelmadi dedi. Shu oyat kelmadi menga dedi. Mana shu javobni berayotganimda jonim chiqib ketadigan bo'lsa, Allohning huzuriga borganimda, meni Rob, meni nomimdan gapirayotganda dalilini yo qanday gapirding, ey Burhoniddin deb Alloh taolo so'rasa nima deyman deb shunga javob bermadim dedi. Undan ko'ra la adri degani men uchun oxirat uchun yaxshiroq dedi. Ya'ni men bu tirik o'zim, ya'ni ko'zim bilan bevosita ko'rgan ustozlardi. Ikkinchisi Saudiyada eng katta ulamolardan hisoblanadigan Abdul Muhsin Abbod. Shu Abdul Muhsin Abbod. Shu kishini darslariga qatnashib yurgan davrlarimizda fatvo masalalari to'g'risida savol kelsa, qozilardan so'ranglar dedi. Shayx, siz ustoz deb bilyapsiz, javob berib qo'ysangiz-chi deb aytsa, qozilar shuncha mas'ul. Allohning oldida ular javob bersin, men javob bermayman deb javob bermardi. Biz endi talab ilmlar qaynab ketardik. Shuni qanday endi aytib qo'ysa biz o'rganib olsak deb. Allohning oldidagi mas'uliyatidan xotirjam turib, mana haromda, kursida hamma eshitib turibdi, la deb bilmayman deb turaverardi. Bir hijolatchilik nima qilmaydi, bosmaydi. Keyin buni davrlar o'tgandan keyin bilyapsizki, Allohning oldiga borib tutilib qolishlikdan qo'rqqanligidan, bu hammasi taqvo jihatidan, nafsni yengib olganligidan. Agarda nafs bo'lsa, bu nafsga yana qaytib o'tamanki, men boshqacha hozir talab ilmlariga o'zimni agarda ixtiyor bersa shu to'g'risida aytmoqchi bo'lgan narsa. Bu talab ilmlik juda omonat narsa, ilm omonat narsa. Ya'ni boy odamda, boshqa odamda adashligi, ya'ni to'g'ri yo'ldan adashligi hech narsa bo'lmay qolar ekan. Ahli ilmlarda, talab ilmlarda adashligi o'zi bilan ergashayotganlarni ham billa toyiltirib olib ketar ekan. Mana shu hozir Fazliddin domla aytib o'tgan o'rus davridagi kommunistik davrlarda men bu suhbatimni boshqa joyda ham talab ilmlarga aytaman. Tajriba jihatidan biz endi eski yoshligimizdan taniymiz. Tanigan ustozlarda ba'zilari o'rus davrida qaraylar borlar. O'rus davrida kommunistik tuzumda din afyun degan, ya'ni bugungi kundir bilan aytganda din terrorizm, ekstremizm degan, ya'ni nafaqat dindagi oqimlarda, balki dinni o'zini terrorizm, ekstremizm degan SSRda paytida. Mana shunday tuzumda ekstremist, terroristlikni bo'yniga olib yurib, ilm o'qib, hujralarda olim bo'lib, hujralarda Allohning dinini o'rgangan insonlar ustozi bir bo'lgan. O'qigan kitoblari bir bo'lgan. Ovqatlangan dasturxonidagi ovqati, hamma narsasi bitta bo'lgan, bitta joydan sug'orilgan. Davrlar keldi-da, kimdir ahdida sobit qadam bo'lib yurib, hozir aytib o'tganimizdek, ahdida sobit qadam bo'lib yurib, ya'ni istiqomatda turdi-da, shu ahdida o'tib ketdi yoki yashab kelyapti. Ba'zilar esa matoat dunyo uchun, mansab yoki ashi bir siyosiy kuchlarni bilmagan holatda yoki bilmagan holatda qo'g'irchog'iga aylanib yurib, mana bular ular, mana bular adashgan, bularni qamasanglar, bularni o'ldirsanglar, bularni surgun qilsanglar savob bo'ladi deb turib yurib, shularni nima ziddiga hamma razillik pastkashlikni qilib berdi. Hattoki mana Allohni harom qilgan sutxo'rlik bankdan pul olishlikdi. Shuni bo'laveradi deganlar kim bo'ldi? Nima bu, ya'ni siyosiy odamlarmi, deputatlarmi, boshqalarmi? Halol harom qilib bergan kim? Maktabda
o'qishlik, jumaga borishlik, jumani Alloh taolo farz qilgan bo'lsa, jumaga emas, maktabga boringlar deb turib yurib, jumadan maktabni ta'limotini, yo'q to'xtanglar, biz musulmonlarmiz, shuni shanba yakshanba kuni bu qayerdan kelgan ordiq, bu juma kuni dam olishlik, biz musulmonlar jamiyati bo'lsak, bu demokratiya deyapsizlar, demokratiyada xalq talabini qilib beradi. O'zingizlarni qonuninglar bo'yicha kelinglar, bizga dam olish kunimizni, juma o'qiydigan kunimizni bolalarimiz o'zini odob axloqidan o'rgansin degan talabni o'rniga maktabga borsin, jumaga bormasin deb turib, shu nafsi uchun nima qildi? Hijob Alloh taoloning farzi. Hech qanaqa arablarning milliy kiyimi emas. Arablarning milliy kiyimi degan kim aytdi? Artistlar aytdim bu narsani yoki sportsmenlar aytdimi? Kimlar aytdi shuni? Nimani evaziga aytdi? Pistolet taqib qamayman deganda evazigami yoki havoyi nafsi uchun sotdimi? Havoyi nafsi uchun halolni harom qilib berib, Allohning farzini yo'qqa chiqarganlar nima uchun bo'ldi? Havoyi nafsi uchun bo'ldi. Ya'ni buni aytishlikdan murod ham tarbiyaviy o'zimni sizlarga. Bu narsa shuki, nafs shunaqa narsa ekanki, bugun oshiq bo'lib yurib, men tezroq yetkazib qo'yay, men savolga tezroq javob berib qo'yay degan narsaning ustida, ya'ni nafs halol yo'li bilan, ya'ni muboh yo'li bilan insonni boshqarib, hattoki oxiri borib dinni sotadigan, dinni ochiqdan-ochiq xiyonat qiladigan darajaga olib chiqadigan narsalar ham nafs bo'ladi. Mana shu jihatidan, ya'ni nimani mash tarafdan kelib yurib aytamanki, talib ilmlarga nafsni savol-javoblarda bo'lsin, odob-axloqda bo'lsin, muomalatda bo'lsin, hammasida inson nafsini nihoyat ehtiyot qilishlik kerak. Ya'ni bu juda yomon narsa nafs. Inson agarda o'zini nafsini qo'yib yuboradigan bo'lsa, mubohlardan o'tib, haromlarni ham shubha qilmasdan, haromni ham iste'mol qiladigan bo'laverib, haromdan ham tiyilmaydigan holatda, o'zini tutolmaydigan holatda bo'lgandan keyin dinini sotadigan holatga olib keladigan narsa, kufrga olib ketadigan narsa shu nafs bo'ladi. Siz aytgan narsa shu nafsni semirtirishlikning avvalgi qadamlari. Ya'ni mana shu nafsimizni tarbiyalik jihatidan aytib turib, to'xta, men talib ilmman. Ya'ni men bilmayman bu narsani. Ya'ni meni o'z deb turib yurib, ahli ilm bilgan bo'lsa ham ahli ilmlar javob bersin, ustozlar javob bersin deb turib yurib, sukut saqlashligi uni dinini go'zalligi va qalbini chiroyligiga dalolat qiladi. Vallohu alam, ya'ni men shunday deb ko'raman. Ya'ni ustozlar qo'shimcha qilib qo'ysanglar. Haqiqatda Imom Malikga oldilariga kelib ba'zi savollar so'rashadigan bo'lsa, bilmayman desa, sizdek odam bilmaydimi desa, bor ana tepalikka chiqib baqirgan, baland ovozda baqirgan, Imom Malik bilmasagan shuni deb aytgan degan holatlar bo'lgan. Ya'ni bilmayman deyishdan uyalmagan ular. O'zi shu qancha odam yengil bo'lsa, shuncha u suvni tepasida xuddi pok qalqib turgandek hamma narsada o'zini ko'rsatishga harakat qilaveradi. Qancha ilm bor bo'lgan sari bosilib xuddi suvni ostiga cho'kkandek ilmi ko'p odam bosilib boraveradi. O'zi bilmayman degan insonni, ahli ilm bo'lib tanilgan bo'lsa ham bilmayman degan inson bilmayman desa, bilingki u odam demak ancha ilm chuqurroq ekan, u odam og'irroq ekan deb biling. Hamma narsani bilaman deb bu yoqdan dalillarni to'g'ri kelsa kelmasa yopishtirib qiladigan odamni, demak u odam o'sha bilmayman deyishdan uyaladi. Shuning uchun uni hamma javobi nimadir bo'ladi, nimadir deb olish bo'ladi. Va yana talib ilmni ayniqsa bilish kerakki, bu ilmni o'qish degani uni tezroq yetkazish degani emasda. U talib ilm darajasi ilm paytidagi u xosroq daraja. Hattoki o'sha xos paytida xalq bilan aralashib yurmagani uchun undagi voqealarni bilmaydi. Shuning uchun hamma narsani javob berishga shoshish kerak emas. O'sha ilmni bir darajaga yetgandan keyin o'zi kelgan odamlar uni izlab kelib, topib kelib, undan bir so'raydigan bo'lgandan keyin o'shanda ham odamlarga aralashib yurgan ahli ilm bilan odamlarga aralashmay yurgan, o'zi bu yoqda ko'p narsadan o'zini cheklab qo'yib fatvo beradigan odamni farqini ko'rasiz. Halol harom deyish oson, masalan, haromni hamma ham aytaveradi, harom deb yorish oson, bu qiyin ish emas. Lekin haqiqiy olim odam o'sha vaziyatda nima talab qilinyapti, xalqqa qanday o'sha boshi bir berk ko'chaga kirib qolgan bo'lsa, qanday halol yo'l bilan ochib ketish tushuniladi. Endi uni xalqqa aralashib yurmagan odam bilmaydi. Shuning uchun u talib ilmlik emas, ahli ilm bo'lgandan keyin ham yana unga bir ikkita sabablar kerak bo'ladi. Ulardan bittasi xalqqa aralashib yurish, ular bilan birga nafas olish. O'sha duch kelgan muammoga o'zi ham duch keladi, keyin izlanadi.
va yana talabalarda o'sha shu narsalarda agar ko'riladigan bo'lsa chiroyli nasihat qilish kerak bo'ladi, niyatini to'g'rilash kerak bo'ladi, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytgan hadislarni eslatish kerak bo'ladi. Rasululloh aytadilarki, kim ilmni olimlar bilan tortish uchun ahmoq, tentak, safih insonlardan ustun kelish uchun, ularni ovozini o'chirish uchun va insonlarni yuzi unga burilishini xohlab o'rganadigan bo'lsa, Alloh taolo uni do'zaxga kirgizadi. Ya'ni shu fatvoga shoshishi, shu hamma narsani bilaman deyaverishi qaysi ma'noda bo'lyapti? Yo unisi, yo bunisi, bo'lmasam eng oxirgisi. Odamlarda yuzi unga yuzlanishi, odamlar uni maqtashi, odamlar uni olqishlashi, agar shu bo'ladigan bo'lsa, u juda ham xatarli narsa. Ya'ni odam do'zaxga kirish uchun gohida niyati to'g'ri bo'lmasa, shu ilm yo'li bilan ham yetishib qo'yish mumkin do'zaxga. Ya'ni shu bu narsalarda agar niyatlarni hozirlasa, uning uchun yaxshi o'rtoqlar ham, yaxshi sheriklar ham kerak bo'ladi. Agar yaxshi sheriklar bo'lsa, bir-birini hammaning ichida gapirib izza qilmasdan o'ziga nasihat qilsa, o'ziga mana shu niyatlarni yangilashni eslatib tursa, bu narsalarni bilamiz, hamma talabalar biladi. Lekin bunday keltirib olish bor-da, yoki o'sha vaqtida o'rnida unga amal qilib olish bor-da. Shu narsalarda o'sha vaziyat bo'lib qolganda, shu odam shunga xatoga yo'l qo'yganda, keyin uni sekin qo'lidan olib chetga tortib, shuni eslasiz, keyin o'sha narsani keyin unga bu ilm singidi. Keyin buni tatbiq qiladigan o'rni endi keldi. Undan oldin o'qib, yodlab ketaveradi. Shuning uchun bu narsada qancha odam agar fatvoga shoshsa, fatvoga jur'atligingiz do'zaxga jur'atligingiz deyiladi-ku. Shunda kim qancha fatvoga jur'atli bo'ladigan bo'lsa, u do'zaxga jur'atli bo'lsin. Shu narsalarda agar eslatilsa, inshaalloh ilm yo'lidan chalg'imay, ilmini davom ettirsa va o'zi uchun afzal bo'ladi. Jazakumullohu xayron. Bizga juda kerakli javoblar bo'ldi, nasihatlar bo'ldi. Alloh ajrlaring bersin. Domla, ozoldan gapirib o'tganingizda hijob masalasida o'zimizda bo'layotgan odamlarni nimasiga shubha solishlik hijob masalasida va xususan Tojikistonda bo'layotgan holat haqida bir tushuncha berib o'tsangiz yaxshi bo'lardi. Savolga siyosiy taraflama baho berishlik bor, shar'iy taraflama baho berishlik bor. Shar'iy taraflama baho berishlikda, ya'ni musulmon opa-singillarimizga aytadigan bir yo'nalishda aytib qo'ymoqchimanki, boshlandaqa bir zulmlar kuchaygan paytida majburlikdan, mazlumlikdan, ya'ni chorasizlikdan qilib yurib, misol uchun aytaylik, shu hijobni yechayotgan bo'lsa, inshaalloh iymon saqlanib qoladi-da. Ya'ni nimaga qarab ketmaydi. Bu g'arib bo'ladi, zaif bo'ladi, mustad'afin bo'ladi. Bu ilmiy jihatidan qaraladigan bo'lsa, voqelikda aytaylik, shu hijob uchun ro'molingni yech desangiz, bilmayman deb qattiq turib, jasorat uni ustida turishlik boshqa narsa. Lekin shundan keyin davom etadigan, ya'ni siz bilasizlar, biz yurtlarda shu organga kirganda ularni pastkashligi, ularni nomusiga tegishligi, shunga o'xshagan narsalarni fasod orqama-orqa ketib qolishligini oldini olishligi uchun mazlumligidan bu musulma opa-singillarimizga beradigan, ya'ni nima deydi, yo'naltirishlik, ularni yo'llab qo'yishlik umuman boshqa narsa. Shariy jihatidan buni endi ahli ilm, talib ilm boshqalarga nisbatan bo'ladigan savolda ularga ular tarafiga bo'lingan qismi bor. Shu siyosiy o'yinga o'ynab, bu arablarning milliy kiyimi deb turib yurib, ya'ni bu farz emas degan narsalar bilan aytishligi bularni dinga qilayotgan xiyonati va kufrga qarab olib ketadi. Ya'ni bular agarda haqiqiy, bular ham biz ham mazlummiz deydigan bo'lsa, bitta so'z aytaylik, misol uchun Tojikistonda misolini keltirdingiz, Tojikistonda misoli bilan aytaylik, bir mazlum bitta ustoz, domla o'zini xalqiga aytib turib yurib, shunandaqa biz o'zi musulmonmiz, svetskiy kufr davlatida yashaymiz. Svetskiy davlat degani xudosiz davlat degani, islom davlati emas. Biz asl musulmonlarmiz. Ustimizda turgan qonun bu kufr qonuni. Shu joyda yashayapmiz, mazlummiz. Mana shu qonunlarga bo'ysunishlik majbur ekanmiz. Qo'limizda ixtiyor quvvati yo'q ekan, musaddafin ekanmiz. Shular qatori omma joylarda ibodat liboslarini kiymanglar deyapti. Majburligimizdan kiymaymiz.
agarda ixtiyor o'zimizga beradigan bo'lsa hijobni farz deb bilamiz, majburmiz desa, shu gap uchun qonunan u odam qamalmaydi. Ya'ni hamma davlatda hech qaysi qonunga hamma rozi bo'lib olqishlab bo'yinsinmaydi. Misol uchun aytaylik, nalogda bo'lsin yoki rastamoshka bo'lsin, kim rozi bo'lib to'layapti? Hamma ittifoq, hamma juda qimmat bo'lib ketgan deb yurib norozilik bilan to'laydi. Uni norozilik bilan to'layotganini sen nimaga norozisan deb qamamaydi-yu. Xuddi shu manhajdan kelib yurib, men noroziman bu hijobga qarshiligiga, lekin fuqaro ekanman, majburman, mazlumman, quvvatim yo'q, saltanatim yo'q, bo'ysinyapman, bo'ysinamiz qizim yoki xotinim desa, bunda ham iymon saqlanib qoladi. Lekin bayroqni ko'tarib yurib, davlatni olib borayotgan siyosatini qo'llab turib yurib, hijob deyachilar, mana shu hijob kiyib olganlar Moskvada o'qildi, unda bu qildi deb yurib, Moskvada bo'lgan holatga buni bog'lab turib yurib, bechora qishlardagi ayol ro'molini Moskvadagi bo'lgan siyosiy o'yinga nima aloqasi bor buni? Shunday qilib yurib, bayroqni orqasida ketishlik, ularni kufriga birga qo'shilib ketishlik. Ya'ni bu albatta din uchun kurashlikni bir ya'ni turi o'zi aslida. Shunday ekan, hijob ilmiy jihatidan, ya'ni biz Allohning qulimiz, libos masalasida erkaklarga xos libos bor, ayollarga xos libos bor. Bu ta'abbudiy narsa. Biz erkaklarga, ya'ni bizni asha tizzadan boshlab kindikkacha bo'lgan joydan yopishlik vojib, farz. Uni ochishlik ham harom, qarashlik ham harom. Undan boshqa joylarda to'sishlik, erkaklar bo'lsin, ko'hraklar bo'lsin, erkak kishiga bu odobi. Ha? Endi ayollarga esa bizi Hanafi mazhabimizda aytadigan bo'lsa, shu qo'llarda, ya'ni kafti va oyoqda ashi to'pig'dan pasi ba'zi bir qavllarda va yuzda agarda ya'ni fitnaga sabab bo'lmaydigan, yosh bo'lib turib yurib o'ziga jalb qilmaydigan ayol bo'lmasa, yuzda Hanafi mazhabimizda, ba'zi Hanafi mazhab ulamolari esa yuzda ham nima to'sishlikdi farz degan. Ay xossatan yosh bo'lsa, erkaklar undan fitnalanib o'ziga qarab qoladigan bo'lsa, bu Hanafi mazhabidagi ulamolarimizni Alloh taolo aytgan ayollarni o'zini satr qilishligi vojib bo'lgan libosdagi shariy hukmimiz shu. Biz shu narsani o'zimiz uchun din deb bilamiz. Bunga qarshi kurashayotgan odamni dinimizga qarshi kurashayotgan odamlar deb bilamiz. Uni bilmasdan johilona kurashayotgan bo'lsa, johil deb u uzrini o'zini xos odamlarning oldida aytadi. Lekin biz ommatan shu hijobimizga qarshi kurashayotgan odamni dinimizga qarshi kurashayotgan odam deb bilamiz. Mana shu joyda, mana shu jihatidan kelib yurib, bu yerda endi nafaqat bu kiyim masalasi o'zi emas, buni orqasida juda ham katta masala bor, siyosiy tarafdan aytadigan bo'lsak, biz o'zimizga bu talabiy ilmlarga va boshqa bizni eshitayotganlarga aytadigan javobim, xato qilsam bu meni ilmimi ozligidan shu. Ya'ni siyosiy masala bor bu yerda, majburiy holat bor, unga amal qilayotgan opa-singillarimizga yo'llanma berishligimiz bor va talabiy ilmlarga shariatni o'rganib, shu hukmni o'rganib olishlik bor va tepadagi mas'uliyatdagi insonlarga ham aytadigan so'zimiz bor. Bugun qandaydir ularni makri hilasiga, ya'ni hokim bo'lsin yoki ashu maktabdagi bir nimalar bo'lsin yoki ba'zi bir tashkilotlarda boshliqlari bo'lsin, shu siyosatga o'ynab turib yurib, shularga o'yiniga, nag'orasiga o'ynayotganlar ogoh bo'lsinki, ertaga Allohning huzurida javob berganligi juda katta. Ya'ni bu din bilan o'ynashlik, din bilan o'ynashgan odam, dinga qarshi chiqqan odam dunyoda ham, oxiratda ham albatta xor bo'ladi. Bu hazillashadigan narsa emas bu narsa. Bu ya'ni Allohga qarshi urush. Ya'ni Alloh taolo man ada li valiyan faqat adantuhu bil harb degan. Meni do'stlarimga, ya'ni Allohning do'stlari kim? Allohning diniga amal qiluvchilar Allohning do'stlari. Kim meni do'stlarimga qarshi urush e'lon qilsa, men unga qarshi urush e'lon qilaman dedi. Ya'ni u odam Alloh bilan urushyapti. O'ylashligimiz mumkin, ko'z oldimizda bu hech narsa ko'rmayapti deb. Yo'q, bu albatta xorligini, dunyoda agarda dunyoda olmasa xorligini, oxiratdagi oladigan azobi, oxiratdagi oladigan jazosi yana ham kattaroq ekanligiga dalolat qiladi. Xolos, undan boshqa narsa emas. Vallohu alam shayx, qo'shimcha. Bu narsalarda o'sha yuqorida aytganingiz, Alloh taologa nisbatan urush ochish ochiqdan ochiq va yana undan tashqari ham bu o'zimcha bu narsalarga qo'ygan tashxisim shu bo'lganki, bu o'sha ro'molga qarshi turishi, bu soqolga qarshi turishi o'sha ularda Alloh taoloning diniga bo'lgan nafratidan.
va ular o'zlaridan kelib chiqib fasodni yaxshi ko'rishi, fahshni yaxshi ko'rishi, shundan kelib chiqib nariga ro'mol o'ragan inson unga Allohni eslatib turadi. Yoki soqol o'ragan, soqol qo'ygan bir simo unga Alloh taolani eslatib turadi. U mana shu narsani xohlamaydi. Qayerga qarasa o'ziga o'xshagan o'sha fahshni yaxshi ko'radigan insonlar bo'lishini xohlaydi. Va unga qaraydi, Alloh taolani eslatyapti bu ayol boshidagi ro'moli bilan, hijobi bilan, o'zini ayoliga, ahliga qaraydi, qizlariga qaraydi, ular ochiq sochiq yuribdi. Ikki o'rtada qoladi, yo ularga ham Allohni borligini eslatib, ularni ham bir Allohga qaytishini aytish kerak bo'ladi, chunki baribir bizning yurtdagilarni baribir hammasi asli dindorda baribir. Bo'lib ham tojik xalqi bilamiz, dinga juda mustahkam turadigan millatlardan bo'ladi, ya'ni millatligi alohida masalan tilimiz bitta bo'lmagani bilan, ular forsiy zabon bo'lgani bilan, lekin urf-odatlarimiz, dunyoqarashlarimiz, madaniyatimiz deyarli bitta. Yerimiz o'sha joylashuvimiz bitta va ularni dinga mahkam turishi bitta. Ularda dinga juda qattiq mahkam turishardi. Ya'ni shunday millatni shu darajada qo'rqoq qilib, qaloq qilib, shu darajada saviyasini tushirishga harakat qilib yotishibdi. Demak, ularda o'sha biladi, ular kuchli millatligini biladi. Shunga ular urush qilyapti. Va yana yuqorida aytganimiz o'sha ayolni boshidagi ro'moli unga eslatadi Alloh borligini. U endi ikki o'rtada qoladi. Yo ayolini, o'zini ayollarini ham, qizlarini ham uni Alloh borligini eslatib, ularni ham bir yo Alloh borligini eslatish yo'lida qoladi. Yoki shuni yo'q qilsa, ko'zidan olib tashlasa, yo'lidan tozalasa, keyin bular bilan bemalol yuradigan bo'ladi. Mana shu xijolatlik hissi bor ularda. Shu Alloh taoloni eslatib turish bu simosi, Alloh taoloni o'sha ey qara xudo bor, qara xudo borligini bilgani uchun bu odam xudodan qo'rqib ro'mol o'rayapti. Bu odam xudodan qo'rqib shunaqa dinni ushayapti. Sen qachon xudoni borligini tan olasan degan shu narsalarni berib turadi musulmon odam. Musulmon odam o'zidan shunaqa energiya, nur taratadi-da o'z aslida. Shu narsalarni ular xohlamaydi. Ular ikki o'tda orasida qolgan, arosatda qolgan. Ular o'sha ularga mansab berilgan bo'lsa, o'sha mansab o'sha Sovet tuzumidan bo'lib kelyapti. Shu narsani ular bu hamma o'sha ularga yetgan yaxshiliklarni o'shalar orqali deb biladi. Alloh taolo tomoni u uchun ko'zida past ko'rinadi. Shuning uchun men aytamanki, bunaqa vaziyatda o'sha insonlarni ham bir eng qiyin vaziyatda qanday yo'l tutishlari, ularni o'zlari ko'proq baholashlari mumkin va iloji boricha dinidagi hamma narsani qo'lidan berib yuborishga tayyor turmaslik kerak. Va yana bilsinki, bu Alloh taolo tarafi hali yana yuzaga chiqadi. Alloh taoloning islomi dini yana yuzaga chiqadi. Bu narsalar vaqtincha. Bu narsalar uchun ajrini oladi inshaalloh. Shuning uchun men aytamanki, bu Alloh taolo o'zi ularni avvalambor hidoyatga loyiq bo'lsa hidoyat qilsin. Bo'lmasa, hali aytganingizdek, ular Alloh taologa urush ochganidan shu narsalar qilyapti va ularni o'sha musulmonlik simosi ularga Alloh taolon borligini eslatyapti. Shu narsani xohlamayapti. Shu odamlarni hammasi o'zini oilasidagi ro'molsiz, shu benamoz, shu fahshga, fisqqa bir vaqtda kelib o'tirib, bir vaqtda shu Allohni eslatmaydigan bo'lsa, ular mana shu muhitni og'liydi. Shu muhitda yayrab yashaymiz deb o'ylaydi. Shu muhitni yaratish uchun iloji boricha ro'mol bilan, soqol bilan kurashib keladi, shu Alloh taolani eslatmasin. Ko'zimizga ko'rinmasin shular deydi. Aslida uni ortida Alloh taologa bo'lgan isyon turibdi ularni ichida. Shu narsani xulosa qilganlarim shu bo'lgan, ya'ni bu narsaning asl negizi shundan kelib chiqyapti deb o'ylayman. Alloh taolo alam. Alloh razı bo'lsin. Bolalar, savollar. Ustoz, biz o'qishni boshlaganimizda avvalda ilmga bo'lgan qiziqishimiz, rag'batimiz o'zgacha bo'lgandi. Ozgina o'qiganligimizdan keyin nafslarimizda biz xotirjam bo'lib qolgandaymiz. Shu uchun bizga ilmga bo'lgan rag'batimizni, yana energiyamizni oshirish uchun bir nasihat qilsangiz. Siz o'zingiz bir. Biz doim shetdamiz. Biz gapdan to'ygan bo'lamiz. Bu nafs tarbiyasi, tazkiyat nafs mavzusi. Bu mavzu o'zi umumiy holatda hammasini qarasak, insonni
qalb amali juda ya'ni o'ta muhim bo'lgan amal. Qalb shu qadar ya'ni Allohning huzurida insonning jasadidagi juda katta o'rin, ya'ni katta ahamiyatni egallaydiki, shu qalbga ozgina e'tibor beri, shunga qarab turib yurib bu holatga kelsak. Misol uchun namoz o'quvchilarda misolini oladigan bo'lsak, Alloh taolo namoz o'quvchilar to'g'risida qad aflahal mu'minun, mu'minlar najot topganligini xabar berib, birinchi sifatini allazina hum fi salatihim xoshi'un dedi. Ya'ni ular namozlarida xushu' bilan, ya'ni Alloh taologa qo'rquv, muhabbat, ya'ni qalblaridagi xushu' bor edi. Namoz o'quvchilar demadi, balki namoz bilan birga qalbga ishora. Endi xuddi shu o'rinda namoz o'quvchilariga vaylni, ya'ni jahannamni eslatganda favaylulil musallin, namoz o'quvchilariga vayl jahannami, vayl bo'lsin. Nima ularning sifati? Allazina hum fi salatihim sahun. Ya'ni namoz o'qiyotganini, ya'ni yodidan chiqqan ekanligi, ya'ni odat shakliga aylanib qolgan. Ya'ni taabbud sig'inishli emas, ya'ni shunchaki odatga aylanib qolgan. Ya'ni harakatda emas, balki qalbga bo'lgan e'tibor. Alloh taolo qalbga qaraydi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam innalloha la yanzuru ila suvarikum va la ila ajsamikum, balakin yanzuru ila qulubikum va amalikum. Alloh taolo bizning suratimizga, shaklimizga qaramaydi. Qalbimizga qaraydi va amal qalbdan chiqib kelayotgan amallarga. Shu qalbda, ya'ni qalb to'g'risida aytadigan bo'lsa, man kana fi qalbihi misqala zarrati min al-iymon. Ya'ni qalbida zarrachalik iymoni bor odam. Ya'ni qalb endi buni ziddi bo'lgan. Man kana fi qalbihi misqala zarrati min al-kibr deb, kimi qalbida zarrachalik kibr bo'ladigan bo'lsa, qalb shunaqa joy ekan. Qalbdagi bor iymon insonni jannatga olib kirib ketadi. Qalbdagi bor shirk kufr insonni jahannamda abadiy qoldiradi. Bu qalbni isloh qilishlik, bu qalb ajoyib narsaki, agarda Qur'onda bir tadabbur bilan Qur'ondagi Alloh taolo qalblarga bo'lgan eslatmalarini qarasangiz, 100 dan oshiq oyatda Alloh taolo qalblarni, ya'ni toshni misolidagi qalblarda, qalbi munib bo'lgan qalblarda, ya'ni inobat bo'ladigan qalblarda Alloh taolo qalblarni har xil nima, ya'ni agarda taqqoslash joiz bo'ladigan bo'lsa, oyog'ingiz razmeri siz 2:41, meni 2:43, kim 2:42, har xil razmerlarimiz har xil bo'lgandek, qalblarimizni ham Alloh taolo qanaqa qalblar ekanligini andozasini, ya'ni razmerini aytib berdi. Qalblarimiz qaysi biridan shuning ichida? Ya'ni shu qalblarni isloh qilishlik uchun, shu qalblarni eslatishlikda Alloh taolo 100 dan oshiq joyda qalbni turlari va qalbni kasalliklari to'g'risida aytgan. Endi insonni zohirida bo'ladigan bo'lsa, zohirini isloh qilishlikda bitta oyatda Alloh taolo qalbni, ya'ni inson zohirini isloh qilishlikka buyurgan. Xudo zinatakum inda kulli masjid. Boshqa joyda Alloh taolo insonni zohirini, ya'ni agarda bunday ko'chaga chiqib ketganda oynaga o'zimizga qaraymiz, doimiy qaraydigan narsamiz shu. O'zimizni, ya'ni soch-soqolimiz, do'ppimiz, ya'ni ko'ylagimiz, ya'ni tugma to'g'ri taqildimi, ya'ni e'tiborimizni qaratamiz. Lekin eng ko'p agarda shu o'lchov bilan aytadigan bo'lsak, zohirimizga bitta qaraydigan bo'lsak, qalbimizga 100 marta qarashligimiz kerak o'z aslida. Mana shu qalb o'ta muhim bo'lgan narsa. Shu qalb shunaqaki, bu siz aytgandek, ya'ni qalb buni isloh qilishlik mumkinmi? Albatta mumkin. Buni qalbni isloh qilishlik uchun albatta inson, ya'ni tashqi amallar. Ala bi zikrillahi tatmainnul qulub. Qalblarni, ya'ni mutmain qiladigan narsa Allohning zikri. Alloh taoloni ko'p eslashlik, Alloh taolodan ko'p, ya'ni Allohning va'idlarini, jahannama azobini qo'rqishlik bilan inson o'zini qalbini isloh qilaveradi. Ya'ni qalbni islohi zohiriy amallarga bevosita bog'lanadi. Shuning uchun hattoki bu qalb o'zgarib turishligi to'g'risida Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning huzuriga kelib, "Ya Rasululloh, siz bilan o'tirsak, siz bilan suhbatlashsak, umuman boshqacha his-tuyg'uda bo'lib ketamiz. Tashqariga chiqsak, yana xotin, bola-chaqa, dunyo shun bilan bo'lib ketib qolamiz." deganda sa'atan va sa'a, ya'ni ba'zida unday, ba'zida bunday. Agarda doimiy meni oldimda bo'lganinglarda qilib bo'lganda malaikalar bilan qo'l berib nima musofahalashib ko'rishgan bo'lardinglar.
Ya'ni bu iymon ozayib ko'payib turadigan narsa. Ya'ni Allohni eslashlik bilan, nima bilan, ya'ni Allohni eslashlik bilan, ibodat bilan qalb ziyoda bo'lib boraveradi. Allohni eslatishlik bilan. Eslating birovga, eslating, o'zingizning qalbingiz shunda isloh bo'laveradi. Ma'siyat gunohlar bilan inson suslashib boraveradi. Lag'u ishlar bilan bo'lishlik, doimiy o'yin, kulga, futbol, shunga o'xshagan narsalar bilan aytaylik, doimiy lag'ovlar bilan inson band bo'lishligi insonni susaytirib boraveradi. O'ylab o'tiring, misol uchun aytaylik, Falastindagi musulmonlarning holatini ko'rib turib, ulardagi ochlikda ko'radigan bo'lsangiz, shu narsalar iloji qalbga ta'sir qiladi. Yo'q, titrab men nima qilyapman? Bu yerda ko'rib futbol ko'rsangiz, u deydigan bo'lsangiz, bir o'yin kulgular, musobaqalarni ko'radigan bo'lsangiz, bunga qarab berilib ketasiz. Ya'ni qalb bung bilan nima bo'lib ketib qoladi, ya'ni chalg'ib ketib qoladi. Shunday ekan, bu narsalarni ustida asosiy bir eslatadigan narsa, bu talib ilmlikda emas, balki kelajakda ham. Hozir mana bitta safdasizlar, ertaga mumkin bittalar. Ya'ni insonni voqelikdagi hayoti, ba'zi bir odam bitta oilani boshlig'i bo'lib qoladi. Ba'zi bir odam bitta jamoat, bitta masjidni. Ba'zilar bitta viloyat. Mumkin ichilardagi ba'zilar butun millat, butun mintaqa, butun bir millatni o'zgarishlikka sabab qoladigan bir mavqeda Alloh taolo berishligi mumkin. Mana shu joyda, mana shu paytda haqiqiy do'stlarga inson ehtiyoji tushadi. Haqiqiy insonni do'stlariga nimaga desa, ash paytda eslatadigan. Voy deb turib ash paytda, chunki hay hay ta'sir, ha to'xsa, ha ustoz, ha domla, ha shayx degan bunandaqa e'tiborlar insonda ba'zida o'zidan ketib qolishlikka sabab bo'ladi. Mana shunda Alloh taolo Asr surasini nimaga biz qavoidul arba'a deb turib olamiz? Nimaga to'rtta qoida deymiz? Qoida degan nima degani? Asos degani. Nimaga Asr surasini islomdagi to'rt qoida, to'rt asos deb turib olamiz? Chunki mana shu joydagi oxiridan bittasi va tavassobi sabr, ashi sabrga vasiyat qiluvchi aynan Alloh uchun do'st bo'lgan. Shunda chalg'ayotganda haqiqiy vasiyatga sabrda. Buni inson o'zini inson muhitda yashatlik, ashi ish bilan birga muhitda yashashligida juda katta nima bo'lar ekan. Ya'ni sizlar ko'proq meni taniganinglar shu mahbuslikdan kelgan nima bo'lganimda, shu o'zimdan bo'lgan o'tgan jarayonda aytib beraman-da. Shu qamalib qolganimda ya'ni atrofimdagi insonlar ikki xil ekan. Ba'zilar keladida telefonda gaplashib qolsa, nima qilsan? Nima kerak bo'ldi? Mana o'zingiz qiynalyapsiz, onangiz qiynalyapti, farzandlaringiz qiynalyapti. Ya'ni shu jim yurib, boshqa domlalar ham yuribdi-ku, hammani oldida yuribdi. Jim yursangiz bo'lmasmidi? Bularda bir, ya'ni davlatda endi xatolarini xato deb aytar edi. Buni endi kimdir siyosat bilan aytardi, kimdir haliga qo'lingizdan nima ham kelardi. Bu bilan davlat isloh bo'lib ketarmidi? Nima kerak bor edi deb turib yurib, hali joyda gapiradi, ishonasiz, tushkunlikka tushirib botkizib tashlaydi shu gap. O'zi aslida tasalli beraman deb gapiradi, lekin bu gap odamni shunaqa nima odamni ezib tashlaydi. Undan ko'ra shapaloqqa qo'yib yuborgani yaxshiroq. Endi buning aksida bo'lsa, shunday bir insonlar keladiki, birodar, siz bilan do'stligimiz bilan, siz bilan birodarligimdan faxrlanaman, ya'ni deb turib, o'zi ba'zi bir kalimalar bilan payg'ambarlarga berilgan bu imtihon, bu Yusuf alayhissalom ham bu joylarda ko'rgan, inshaalloh buni har bir o'tayotgan kun uchun, soat uchun, soniyasi uchun Allohning huzurida ajr bor. Bizni Allohning huzurida eslatib qo'ymaysiz, esdan chiqarib qo'ymaysiz, biz sizni Alloh uchun yaxshi ko'ramiz degan gaplar insonni shijoatlantirib ketadi. Hattoki buni bir suhbatimda aytib o'tib ketdim, onam yig'laydi. Ya'ni insonga eng qiyin narsa onasini yig'lashligi. Sog'onadi, yig'laydi. Bir kun kelib yurib, ona dedim, haliga qayta sutlar bo'layotgan paytda. Nima qilay? Men siz yig'layotganingizni ko'rib qiynalib ketyapman. Kechirim so'rayman, sal yengillashligi uchun. Desam, shunday ko'zgardilarda, nima deyapsan? Tog'utdan-a? Ya'ni shu tog'utdan shundan kechirim so'raysanmi? Men ahli tavhid o'g'limi, men hech qachon nima sen birovni ayolini buzib qo'yibsan, yo birovni qiziga tegajonlik qilibsanmi, yo birovni haqqini yebsanmi, sen dining uchun la ilaha illallohga chaqirganlik uchun ashyetda o'tiribsanmi, men sen bilan faxrlanaman. Bu onalik o'zimi fitratim bu narsa. Men sen bilan faxrlanaman. Lekin benamoz bo'lgan, ya'ni bir so'z bilan aytganda mustahab qilmagan odamlarni oldiga borib turib, men adashibman, kechiringlar deyishliging, meni xorlab tiriklar ko'mib qo'yishliging deganlar. Mana bu narsa, ya'ni insonga shujoat beradi. Mana bu narsa sabotda bo'lar ekan. Ya'ni bu narsani aytishlikdan maqsad mana shunday do'stlarga, ya'ni bugun emas, balki kelajakda. Kelajakda ham shu qalbni, ya'ni qalb mahkam tursa, insonda jasadi bor, hamma narsaga tur berar ekan. Qalb qo'rqoqlik qilsa,
jasad hammasi til ham, quloq ham, ya'ni butun a'zo qo'rqoqlikka qarab ketib qolar ekan. Shuna shu jihatidan kelib yurib, ya'ni aytmoqchi bo'lgan narsam, qalb haqiqatda o'zgarib turadi. Buning uchun faqat yaxshi, ya'ni suhbatlar bilan, Allohni eslaydigan suhbatlar bilan, Qur'on tilovati bilan, ma'siyatlar, musiqalar, g'ibatlar, tuhmatlar, bular hammasi qalbini qoraytiradi. Har kunlikli shay injila, har bir narsani jilo tozalaydigani bor dedilar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Imom Bayhaqiyda kelganimda, qalbni jilolaydigan narsa tilovat al-Qur'on dedi, Qur'on tilovati dedi. Ya'ni xossatan talab ilmlar kuniga o'zingizlarda xos vaqtingizlarda Allohning kalomini o'qib, doimiy tilovatda bo'lmaydigan bo'lsa, qalb qorayib boraveradi. Yashirincha gunohlar, yashirincha telefondagi ko'riladigan nima, ba'zi bir haliga TikTokda bo'lsin yoki Instagramda bo'lsin ayollarda surati, shular bilan o'ynab gaplashadigan suhbatlar, ularga nasihat bobidagi ba'zi bir SMSlar, bular hammasi qalbni qoraytiradi. Ma'siyatlar ko'paygan sari qalb qorayib ketaveradi, nifoqqa qarab ketaveradi inson. Ya'ni nifoqni sifatini aytadigan bo'ladigan bo'lsa, shularda hammasida hozirgina shayx aytib o'tgan, ya'ni mavzuga ham nima qiladigan narsa, wal munafiquna wal munafiqatu ba'dhum min ba'd. Munofiqlar munofiqlardan. Ya'muruna bil munkari va yanhauna 'anil ma'ruf. Ya'ni bular ma'rufdan qaytarishadi, munkarga chaqiradi. Ya'ni bizda munofiq desa shu usta sifatda hadisda kelgan 3 ta sifatda aytamiz. O'z aslida 70 dan oshiq Qur'on hadisda kelgan munofiqning sifatlari bor. Shulardan bittasi qalbga aynan aloqasi bo'lgan narsa, qo'y nima qilasan? Ha, domlalik qilaverma, ketdik bir o'ynab kelamiz deb ma'ruf ishdan to'xta, bir ota-onamning oldiga borishim kerak, sila rahim yoki kasal ko'rib qo'yishim kerak deb bir yaxshi ishni qilaman desangiz, ma'siyatga chaqiradi. Munkardan munkarga chaqirib, yaxshilikdan qaytaradi. Bular hammasi munofiq. Bu munofiqni sifati ashi qalbini kasalligi. Fi qulubihim marad va zadahumullohu marada. Ularning qalbida kasalligi bor. Ularning kasalligi ma'siyatlari bilan nima? Ziyoda bo'lib boraveradi, Alloh saqlasin. Shayxuna yaxshi qo'shimchalar bo'ldimi? O'z asli shu narsalarga muhtojmiz. Shuning uchun men faqat eshitib turuvchi bo'lay bu masalada. Ustoz, 20 yoshli Rashod Xonqor aka qarshingizda bo'lganda unga nima deb nasihat qilgan bo'lardingiz? Juda ham o'rinli savol bo'ldi. Men shu davrda, ya'ni bir bosim, ya'ni SSRdan yangi chiqqan 91 yil mustaqillik bo'lgan bo'lsa, 95, 94 oxiri 95 borganman men. U paytda kiyim kechak, hamma narsalardan to'soq bo'lgan, dengizda umuman hayotimizda ko'rmagan nimamiz bo'lgan. Borib turib yurib shu joyda o'yin kulgilar bilan vaqtimizni o'tkazganman. Ya'ni Alloh taolo o'zini tavfiqiga yarasha o'qiganman u, lekin shu paytda nuzhalarga chiqib, ijarga mashinalar olib, mashinalarda turini minishlikka inson oshiq bo'lar ekanda. Shu ijarga borsiz, yangi mashinalar, dengizga borishlik, shunga o'xshagan narsalar, futbollarga borishlik, shunga o'xshagan narsalar bilan ya'ni qisman vaqtimizni o'tkazganman. Mana shu narsalar shu paytda bir orom bo'lgan, rohat bo'lgan, lazzat bergan. Hozir eslasam azob beradi. Shaniylar hozir shu dengizlarga borib cho'milib, yoki ba'zi bir bog'larga chiqib, shashlik-pashliklar qilib o'tirib, shu vaqtda o'tkazgan vaqtlarimni eslasam hozir azob beradi. Hozir bugun kunda o'zim farzandlarimga bo'lsin, boshqalarga bo'lsin, kuniga qancha Qur'on o'qiyapsan, qancha bet kitob o'qiysan. Charchaganingda ho o'zbek adabiyotidan bo'lsin yoki arablarda oddiy bir haliga nimalardan bo'lsin, oddiy kitoblardan bo'lsin yoki ilmiy kitoblardan bo'lsin, shar'iy kitoblardan bo'lsin yoki siyratdan bo'lsin, kuniga eng kami 50 bet, bo'lmasa 100, 200 bet o'qiysan deb farzandlarimga shuni, ya'ni tartiblashtirganman. Shu narsalarda o'zimda tartib bo'lmaganligi alam qiladi. Agarda imkoniyat qaytadan berilinsa, eng kami shu kuniga 100 bet, 200 bet kitob o'qirdim. O'yin kulgiga vaqtimni nima ajratmardim degan narsada eng asosiy nima shu. Ya'ni vaqtimni zoya qilib yuborgan ekanman degan ya'ni nima deydi? Nadomatim bor, afsus bilan eslaydigan hayotim deganimi. Agarda imkoniyat berilsa, qaytishlikni shu narsani qilgan bo'lardi. Savol ko'proq shu g'arb mamlakatlariga ko'chib ketgan birodarlarimizdan bor edi. Ular
ishlash niyatida chiqib ketishga va niyatlarini hijratga o'zgartirishsa bo'ladimi? Birinchi savol. Ikkinchi savol. Bugungi kunda tavhid ilmi va tavhidni ilmini muhimligi va omma xalqqa, ya'ni ustozlar yetishmovchilik bo'lgan joyda tavhid ilmini kimdan va qaysi kitoblardan o'rganishligi va uni qanchalik muhimligi haqida tavsiyangizni so'rashyapti. Katta mavzu, ya'ni alohida 2-3 mavzuga bo'ladigan savollar, chunki hammasi muhim bo'lgan savollar. Birinchisi kufr yurtlariga, g'arbga bo'lsin yoki Yevropaga bo'lsin, jonini saqlab yoki dinini saqlab ketishlik. Ya'ni davrlar bo'ldiki, biz yurtlarimizda, xususan O'zbekistonda judayam din uchun xatarlik, ta'limini ololmaydigan, na diniga amal qila oladigan holat bo'lganda din uchun chiqib ketgan insonlar bo'ldi. O'zi dunyoda islom diniga amal qilishlik sal kengroq bo'lgan yurtlarga yo'l bekikligi yoki mabodo borsa ham u yerda yashashlik hujjatlari oson bo'lmaganligi, yashashga sabab bo'lgan iqtisodiy imkoniyatlar qiyin bo'lganligidan Yevropa, G'arb, Amerika shu joylarga ketib qolindi. O'zi aslida bir masala bor. Ya'ni buni aytmasam to'g'ri bo'ladi, lekin aytishlikni qandaydir bir vaqti ham keldimikan ham deb o'ylayman. Kufr yurtlariga musulmon odamda borib yashashligi halolmi, harommi deb. Kufr yurtlariga musulmon odamda, xususan g'arbga borib yashashligi joizmi, halolmi, harommi degan narsani ustida. Endi avvalgi ulamolarimiz, salaf ulamolari va xalaf ulamolarimizni, davrdoshlarimizni aksarlari buni harom degan, joiz emas degan. O'zingizlar buni yaxshi bilasizlar. Buni ommaga chiqarishlik fitna bo'lib, ular fitnalanib qolib, ya'ni biz emas, ular fitnalanib qolib, shundan keyin bu domlalar shu Yevropaga borishlikni ham harom qildi, g'arbga borishlikni ham harom qildi degan narsani ustida bu fatvoni berishlik bor, uni qabul qilishligi bor. Mana shu jihatidan aytmay kelib yurgan edik, lekin buni aytishlik zarurat vaqti keldimikin deb o'ylayman. Sababi ba'zi bir voqealar sababli o'zini oilada islom muhiti kamroq bo'lgan, dinini g'amidan ko'ra dunyosini ko'paytirishligi g'ami ko'proq bo'lgan oilalarning ba'zilari, hatto farzandlari nasoro bo'lib ketganlari, xristian bo'lib ketganlari, ba'zilarining farzandlari umuman mulhid bo'lib, dinsiz bo'lib ketganlarini eshityapmiz. Bular bo'lmaganlarini farzandlari eng kami demokrat bo'lib qolgan. Dunyoga demokratik ko'z bilan qaraydigan bo'lib qolgan. Islom ko'zi bilan, iymon ko'zi bilan emas. Men Allohni quliman, islomga bo'yinsinganman, Alloh nima desa shu narsani qilaman deb emas. Bizni davlatimiz, bizning yurtimizda haqquqimiz, meni o'zimni haqqim, huquqim degan narsada qaraydigan, demokratik ko'z bilan qaraydigan darajada. Demokratiyani aksar ulamolarimiz bugungi davrdagilar, ya'ni baloa bo'lgan shirk deyapti. Hattoki shuni musulmon odam o'zini shu darajaga, shu andozaga savolgan, xususan shundan ta'sirlangan insonlar. Siz mojihatida, ya'ni savolda bu joy turibdi. Endi shunandaqa holatdagi joyga qanaqa qilib inson hijrat qiladi? Hijratga aylantirib olishlik deyapsiz. Qanaqa qilib yurib, o'zi hijratdan murod inson dinini saqlashlik uchun borishlik kerak. Bu yerda dinini yo'qotishlik uchun emas. To'g'ri, kufr yurtiga agarda amin bo'lsa, xotirjam bo'lsa borishlikka dinimizda hijrat, dinini saqlab borishlik bor, lekin borgan joyda dinini yo'qotishlik emas. Ya'ni islomdagi hijratdan tarixda, ya'ni tarix emas, balki siyratda olamiz. Sirat bilan tarixni farqini bilasizlar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning hayotlarini sirat deymiz. Qolgan insonlarning hayotini hammasini tarix deymiz. Sirat faqat yo'l bo'ladi, unda xato bo'lmaydi. Tarixda xatosi ham bor, to'g'risi ham bor. Siratda noto'g'ri degan narsa yo'q. Shu siratdan olinadigan saboqlarimizdan avvalgi hijrat nima? Habashistonga bo'lganligi, Fath Makkada ular qaytib kelganligi. O'zlari qaytib kelganmi yo o'zlari bilan qancha insonlarni islomga da'vat qilib, islomni qabul qilib qaytib kelishgan? Islomini yo'qotib kelishganmi yo islomni rivojlantirib kelishganmi?
Mana shu narsa, ya'ni kofir yurtga borganu xristian yurtga adolatli najoshiyni oldiga borganku desa, borib turib yurib dinini yo'qotganmi, axloqini yo'qotganmi, najoshiy ashin xristianlargadan ta'sirlanib ketganmi yoki ularda o'zini ta'sirini o'tkazib kelganmi? Musulmon odam o'zini ta'sirini o'tkazish kerak, ta'sirlanish kerak emas. Ya'ni agarda buni yana ham bir aytib o'tib ketadigan bo'lsam, ba'zi bir haligi ko'chavoy bo'lib qolgan insonlar bor, gapirishida, qilayotgan harakatlarida ba'zi bir yaxshi talib ilmlarni qarasangiz, ozgina shular bilan oshna og'ayni bo'lib yaraydigan bo'lsa, tilingga javob qilasan, deb mana shunaqa bo'lib qoladi, ta'sirlanib qoladi. Lekin ular subhanalloh, taqvo qiling, halol yeng degan narsaga ular ta'sirlanmaydi. Ya'ni biz ta'sirimizni o'tkazishimiz kerak. Kim yo'li haq? Islom yo'li haqmi yoki ko'chavoylarda yo'li haqmi? Pristupnimirda yo'li haqmi? Qaysi yo'lda Alloh taolo rozi bo'ladi? Islomdami yoki pristupnimirda yo'lidami? Qaysi yo'ldan Alloh taolo rozi bo'ladi? Demokratiya yo'lidami yoki islom yo'lidami? Kommunizmdanmi, kapitalizmdanmi yoki islomdanmi? Biz islomni haq deb bilamiz-ku. Nimaga islomni ta'sirini o'tkaza olmaymiz? Ya'ni biz o'zimizni ta'sirimizni o'tkazadigan insonlar bo'lishligimiz kerak. Agarda ashikka boradigan bo'lsak ham o'shalarga dinimizni berishligimiz kerak. Ularning axloqini biz o'zimizga olishligimiz kerak emas. Farzandlardan hattoki shunaqa holat bo'ldiki, ba'zilar farzandlarini bu juda erkin katta bo'lganda dedi. Nima u erkin katta bo'ldi? Bu demokratik bo'lib qolgan bolalarining ko'z qarashlari. Nimaga erkinlik? Biz yoshligimizda mana bu yerga aytyapti, sochini qiyib, agarda shu Amerikadagi yoki Yevropadagi bitta bolani shuni sochini qiyib qo'ysin, dadasini sudga beradi. Mana shu bolani ota-onasi zulm qilganmi? Xuddi shu voqea meni o'zimda bo'lgan. Shu 15-16 yashar paytimda dadam holatimni ko'rib turiblar, ya bu muhit shata buni oshna og'aynlarining ichida faqat ertamandan kechgacha mashina minib yuradigan holatimni ko'rib, olib borib Saudiyaga shunday olib borib tashlab kelganlar. Yig'lab qolganman. Ya'ni o'qishga kirmaganman, partizan bo'lib qolganman. Hali holatni ko'rib turib yur, yig'laganman, o'zim tirashib o'qishga kirib, shu bo'yicha keyin o'qishni davom etib ketgan. Ana shu paytda ba'zilari, ya'ni Allohning fazli, ota-onamizning xizmati, ya'ni bolani muhitini ko'rdimi? Yomon muhitni o'zgartirish kerak. U oshnang bilan yurma, bu o'rtog'ing, dugonang bilan gaplashma deydigan qizingiz baribir gaplashadi. Chunki u ertamandan kechgacha uni ko'proq oshno qiladi, siz emas, ota-onani emas. Shunday ekan, o'zi hattoki muhit to'g'risida, muhit ixtiyoriy narsa emas. Muhit, men o'zim bugungi kunda shuni qanoatan dinimdan kelib yurib aytamanki, muhit ta'abbudiy narsa bo'lib qoldi. Mas'ul bo'lgan ota-ona, ustozlar agarda farzandni yoki shogirdni yomon kufrga yaqin bo'lgan muhitga tashlab qo'yishlik, ashi insonni halokatiga, dinini buzishlikka olib keladi. Ya'ni yomon muhit bo'ladigan bo'lsa, aytaylik misol uchun aytaylik, sigara chekib, nasha chekib, shu larika dorilarni yeydigan oshna og'aynisi bor sinfdoshga borib yaxshi ta'lim olib kelgim degan bola baribir bir kun ashi larikani ichadi. Qizlar ashi disketekaga boradigan o'rtoqlari bor qizingizni baribir bir kun disketekada ko'rasiz. Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam nima dedilar? Armaru fi dini khalili dedilar. Kishi do'stini yaqin, ya'ni eng yaqinini dinida bo'ladi dedilar. Demak, mana shu muhit, yomon muhitmi, shaytoniy muhitmi? Bu muhitdan ota-ona, ustoz ana shu muhitdan olib chiqib ketish kerak. Bugungi kunda ya'ni bola hurriyati deydi, bola erkinligi deydi, bolaga berishlik kerak hayotda hammasini deydi. Ya bolaga qo'yib qo'ysangiz, biz ham bola bo'lganmiz. Mana qo'yib qo'ysa sochini, ya'ni strijka qilib yaxshilab to'g'rilab kelgan, sochni kesib qo'ygan, yig'lagandir, xafa bo'lgandir, hozir nima qilyapti? Aqli kamoliga yetganda rahmat deyapti. Hozir kundagi g'arbdagi bolalar aksari shu bo'lib qolgan. Hatto bittasi aytadi, ya'ni Rossiyada deydi, farzandim bilan bog'chadagi bola deydi. Nimaga kerakdi deydi? Magazinga kerakdi. O'yinchoq ol deydi. Yo'q, bolam tema desam, shunday tashlasa deydi. Polis deb baqiryapti yiga. Yet deydi, kelib deydi, xotinimdan so'radim deydi. U senga kim aytdi? O'rgatdim. Sen shuna dedim desam, yo'q deydi. Hayron bo'lib qiz so'rasak, bog'chada ota-onang agarda senga yaxshi muomala qilmasa polis deb chaqir. Ya'ni yosh bolaga shunandaqa tarbiya beryapti. Ya'ni farzandni tarbiyasi bizning ota-onani qo'lida bo'lmasa. Ya'ni o'zi aslida 200lamachi ikki xil modeldagi talab. Bola maktabga bormasa ota-ona javob beradi, lekin bolani majburlab turib Qur'on o'qiyadigan bo'lsangiz ota-ona javob nima degani bu? Maktabga bormayman deyapti, bolani hurriyati deb olib qolmayapti-ku. Bolangizni jo'nating deyapti. Jo'natmasa unga shtraf solayapti.
lekin bola qizim ro'mol o'ra deydigan bo'lsa nima majburlab ro'mol o'ra? Majburlab maktabga jo'natyapmiz. Aytinglar, qaysi birimiz ertalabda maktabga o'zimiz xohishimiz bilan maktabga boramiz deb borganmiz? Tur deb ba'zida shapaloq deb yurib, maktabga o'qishinga bor deb yurib turib borganmiz maktabga. Majburlagan u. Endi xuddi shunga o'xshab shapaloq urib yurib, betingni yuz, ya'ni nimani namoz o'qi deb turib yurib yoki ro'mol o'ra deb urgan ota-onani jinoyatchi qilinyapti. Qani bir xilda ota-onaga bergan huquq? Demokratiyani bugungi tuzumdi. Ya'ni ikki xilmi? Ya'ni bir xil insondan ikki xil narsani talab qilishlik. Mana shu jihatidan musulmon odam bugungi kunda mana shu joydan ta'sirlanib qoladigan inson bo'ladigan bo'lsa, bu odamga bunaqa muhitda yashashlik halol emas. Xossatan hali o'zini yo'lini topmagan go'daklarga, farzandlarga ularni ya'ni tarbiyasiga tashab qo'yishlik. Bu ya'ni g'arb nimasiga keladigan bo'lsak, endi tavhid masalasi, ya'ni uni niyatini o'zgartirib olishlik. Bu ya'ni Alloh taolo o'zi bu insonning qalbini biladi, nima uchun borganligini. Men hijrat uchun, dinim uchun, dinimni saqlash uchun ketdim deb pul to'plab turib yurib, uy qurib, mashina qilib, qo'sha-qo'sha haligi nima deydi, do'konlarni ochayotgan odam hijrat qilyapman deb har qancha bon ursin, Alloh taolo uni qalbini biladi. Ya'ni bu dinning, dinimizning asosi bu. Ya'ni bu, ya'ni niyatni, ya'ni to'g'ri bo'lishligi, niyatni o'rni islomdagi. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Ustoz, ba'zi bir talabalarni savollari bor. Dinda al-valo al-baroni qanchalik muhimligi va kofir kofir deb e'tiqod qilishlik va musulmon musulmon deb e'tiqod qilishlik, ya'ni hozirgi kundagi nimada aytganda kimlarni takfirist deb bilib va takfir masalasi qanchalik darajada o'rinli, dinda qanchalik o'rni bor degan savol tushgan. Bu bugungi kundagi og'riqli masalamiz. Nafaqat takfiristlar masalasida, ya'ni haddidan oshgan xavorijlar deymizmi yo takfiristlar deymizmi bu atamalarda, ya'ni g'ulu, dinda g'ulu ketganlar emas, balki dinda o'zimizga ham bo'yicha aloqasi bo'lgan masala. Ya'ni bu islomdagi zarurat bo'lgan narsa. Bugungi kunda suhbatimizni bir qismida aytib o'tib ketdik. Ya'ni bugungi kundagi eng katta kofirlarning hadaflaridan biri butun dunyodagi xalqlarni dinlarni hammasini birlashtirishlik. Bu emiratdagi bitta tom ustida cherkovdan bo'lishligi, bu masjiddan bo'lishligi, yahudlarning ibodatxonasini ham bo'lishligi va butparastlarning ibodatxonasini ham bo'lishligini hammasini bitta tom ustiga olib kelishligi, bu mijoziy ma'noda butun dunyoda shuna qilishligimiz kerak degan g'oya hadaf bor. Ya'ni insonlar osmonimiz bir, yerimiz bir, suvimiz bir, havoyimiz bir va hamma dinda xohlagan dini bilan yashasin deb. Undan yana ham sal yengilrog'ini bugun Ibrohim alayhissalomning dini, millati degan da'volar bilan shunandaqa bir g'oyalar bilan din uchun kurashilayotgan, dinni yemirayotgan bir holat. Buni talib ilm ham va amma musulmon ham bilishligi kerak bo'lgan, zarurat bo'lgan islomdagi. Bu siz islomda kishining dini turmaydigan holat. Takfir masalasida, kufr masalasida bu iymon masalasiga bevosita bog'liq bo'lgan narsa. Insonning iymoni kamoliga yetishligi uchun, insonning iymoni to'g'ri bo'lishligi uchun kofirni kofir deb bilishligi kerak. Ya'ni bunga na ilm, na biror bir makon, na bir zamon emas, ya'ni shart emas. Ya'ni bunda har bitta odam la ilaha illalloh deb islomni haq deb bilgandan keyin kofirni kofir deyishligi shart. Bu siz insondan iymon qabul qilinmaydi. Chunki Alloh taolo iymonni qabul qilishligida faman yakfur bit tog'ut va yu'min billah deb. Kimki kofirga, ya'ni tog'utga kofir bo'lmagunga qadar, ya'ni Allohdan tushgan arqon bilan o'rtadagi bog'liqni bog'lolmaydi. Faqat bu narsaga kim? Ya'ni uch toifa, ya'ni bu, ya'ni ustozlarimizdan olgan darsliklarimizda uch toifa insonni kofirdi, shu insonlarni kofir demagan, mehribonlik, qo'ni-qo'shnichilik yoki yaxshi munosabat, odamgarchilikdan kelib yurib qilayotgan munosabati bizni e'tiqodimizga zid bo'lmasligi kerak. Birinchisi Yahud va Nasoralar. Yahud va Nasoralar bular
Ya'ni dinida agarda ya'ni Yahud va Nasoralar bular hammasi mushriklar va bular boradigan joy jahannam. Kim Yahudlar ham Nasoralar ham ibodat qiladi-yu, yaxshilik qiladi-yu deb turib yurib, ular ham jannatga kiray deb shubhalansa yoki ularni kofir deya olmayman deydigan bo'lsa, bu odamda iymoni qabul qilinmaydi. Xatarlik bu narsa. Ilm shart emas. Yahud va Nasoroni mushrik, adashgan deyishlik iymonning sharti. Ikkinchisi dindan qaytib ketgan murtad odam. Ya'ni islomdan keyin xristian diniga, islomdan keyin ya'ni islomni haq emas deb turib yurib, murtad ochiqdan ochiq dindan qaytgan odam murtad odamdi. Yo'q, bu odam vaqtlariki masjidlar qurgan, vaqtlariki namozlar o'qigan, mana shu narsalar yordam berib qolsa kerak deb turib yurib, yaxshi niyatlar bilan, umidlar bilan shu odam endi adashib ketdi-da degan narsada unga mehribonlik qilishlik bu insonning haqqi emas. Insonning baynidagi burchi murtad bo'lgan odamni kofir deb bilishlik. Uchinchisi ochiq halolni harom degan. Ochiq haromni halol degan. Misol bilan aytib o'tib ketaman. Cho'chqani go'shtini halol degan odam kofir bo'ladi. Zinoni halol degan odam kofir bo'ladi. Yoki bo'lmasa aytaylik, suvni harom degan odam kofir bo'ladi. Halol narsani harom degan odam ochiq halolni harom desa, ochiq haromni halol desa yoki aksi halolni harom desa, qo'y go'shtini aytaylik, harom degan odam yo'q, bu qo'y go'shti harom deb, ya'ni siyosiy manfaatlardan dur, qo'y kamayib ketadi. Ya'ni nimaki maqsadda bo'lsin, ochiq halolni harom desa, ijtihodiy emas. Ijtihodiy masalalarda emas. Misol uchun aytaylik, ijtihodiy masalalarda ya'ni bir misol keltirib berib, ba'zi bir toifalar sigaretni mubah deydi, ba'zilar esa makruh deydi, ba'zilar esa ya'ni harom deydi. Mana shu narsani misol uchun aytaylik, men sigaretni harom deyman. Mabodo bitta ham tasi kelib yurib muboh deydigan bo'lsa, halol deydigan bo'lsa, sen haromda halol deding, sen kofirsan demayman. Nimaga desa, ijtihodiy masaladagi emas, qat'iy masalada, hech qanaqa ijtihodga o'rin yo'q bo'lgan masalalarda shuni halolda harom, haromda halol degan odamga ilm shart emas, iymon shart. Shu odam kofirni kofir demagan odam kofir bo'ladi. Undan keyingi masalalar bor. Undan keyingi masalalarni ustida undan boshqa narsalarda aytaylik, misol uchun aytaylik, kufr yurtida yurishlik yoki bo'lmasa kufr hukmlarida yashashlik yoki kufr huddan, ya'ni hozir kunda shu takfiris masalalar aytaylik, advokat olishlik yoki bo'lmasa aytaylik shu sudga qatnashlik yoki sudga berishlik, shunga o'xshagan holatlarda bitta odam aytaylik o'zini yerini oldirib qo'ydi. Ya'ni shu joyda sudga murojaat qiladigan bo'lsa, shu odamni kofir deyakan. Ya subhanalloh. Bu seni haqqing emas. Yoki bo'lmasa rahbarlarda prezidentga nima deysiz? Ha? Tayyip Erdo'g'onga nima deysiz? Shavkat Mirziyoyevga nima deysiz? Degan narsalar ustida bu buning ahli rosiq bo'lgan, olim bo'lgan, ilmda rosiq bo'lgan odamlarning haqqi. Bu talib ilm, ya'ni shaxsan men o'zim boshqalar uchun aytmayman, men o'zim bu meni haqqim emas. Bularni ustida men hukm berishlikka Allohning oldida mas'ul inson emasman va bu narsaga yetib borgan darajadagi inson emasman. Men mana bu uch toifani inson, uch toifani insonda, uch toifa insonlarga kofir demasam, meni iymonimga halol beradi. Yana qaytarib aytaman. Yahud va Nasoralar, ya'ni bulardan tashqari buddistlar bo'lsa-da, boshqalari, shularni hammasini, hindular bo'lsa, misolchi nashi, butlarga sig'inadiganlar, mollarga sig'inadiganlar, shularni kofir demagan odam o'zi kofir bo'ladi. Ikkinchisi, dindan murtad bo'lib qaytgan odam. Avvalgi yaxshiliklariga rahm qilgan holatda shu odam kofir emas degan odam ham kofir bo'ladi. Uchinchisi ochiq halolni harom degan. Yoki bo'lmasa ochiq haromni halol degan odam. Zinodi, sutxo'rlikdi, ha? Yo bo'lmasa aytaylik, ota-onaga ursa bo'laveradi. Ya'ni bu ota-onaga Alloh taolo fala taqullahuma uf uf demagin deyapti. Urishlik uyada tursin. Mana shu narsani, ya'ni ochiq, ya'ni bu itoati vojib. Bu harom ota-onaga uf deyishlikning tepasi harom. Yo'q. Ota-ona bilan urushsa bo'laveradi, so'ksa bo'laveradi, haqqini olaydigan bo'lsa shanqillatib qo'ysang bo'laveradi deb bu narsalarga da'vat qilayotgan odam, halolni harom sanayotgan odamlarni nima deymiz? Kofir deyman. Uni u yoqdagi haqqi, hattoki ulamolar aytadiki, namoz va ya'ni boshqa zakot masalalarida mana halol, mana to'g'ri, mana fazilat, mana sunnat, mana mustahab, mana vojib, mana arkon, mana makruh, mana harom deb fatvo berolmaydigan odam takfir masalasiga kirishligi bu odamning dinini, ya'ni o'zini dinini xunuligiga, ya'ni o'zini maqomi yetmagan narsaga aralashligiga va dinini buzishligiga, ya'ni buzilayotgan insonlar qatorida ko'rishgan. Shu jihatidan kelib yurib,
Mana bu avvalgi qismda kofirni kofir demagan odam nima bo'ladi? Kofir bo'ladi avvalgi 3 qismda. Undan keyingi, ya'ni boshqa qismlarda esa bu ahli ilmlarni haqqi bo'ladi. Bunga biz talib ilmlar yoki omma inson na Allohni oldida javob beradi, na javob bermasa Allohni oldida tutiladi. Ya'ni bu narsadan o'zini ehtiyot qilgani to'g'ri bo'ladi. Endi bu takfirchi masalalarda aytib ketyapsiz. Bu endi umumiy qoidani aytdim. Endi shu narsa bilan mubtalo bo'lib qolgan yoshlar bor. Ha? Ahli ilmlarda ham misol uchun aytaylik, nima deysiz? Hattoki shunaqaki borib-borib, ya'ni ahli ilmlarda kattalari, ho arablardan bo'lsin, ho o'zbeklardan bo'lsin, hattoki hammalarimiz ustozimiz bo'lgan, ko'p narsani o'rgangan Abdulvali qorakalarda shularni ham kofir deydi. Nima uchun desa, ommani kofir demaganligi uchun kofir bo'ladi. Ya'ni bu qaytdan keldi bu qoida. Bu islom emas bu narsa. Ommaga hattoki ya'ni benamoz odamdi. Misol uchun aytaylik, namoz benamoz odam to'g'risida qanaqa muomala qilamiz? Benamoz odamda 3 mazhab ulamolari iymondan keyin murtad bo'lib qaytishlikka hukm chiqarishgan. Biz Hanafi mazhabimiz desa, yo'q, bu fosiq odam, fojir odam bo'ladi, fosiq odam bo'ladi, fosiq bo'ladi, gunoh kabira bo'ladi. Bu odamni kufrga nisbat bermagan. Modomiki namozni inkor qilmasa. O'qiyman deb turib yurib, o'qimayotgan odamni fosiq deydi. Xo'p, shu odamlarga bo'ladigan muomalani qanday bo'ladi desa, aynan bunga qoidani qarang. Aynan Rasululloh sallallohu alayhi va sallam munofiqlarni bilganmilar? Munofiqlarni bilganlar. Munofiqlarni hattoki Huzayfa al-Yamoniyga aytib, palonchi-palonchilar deb munofiqlarni ism nima aytib berganlar. Lekin Rasululloh va u kishidan keyingi sahobalar shu munofiqlarda aksarlarini g'oliban bilishgan. Lekin birortasi bilan muomalada o'zgarganmi? Ya'ni munofiq odam, kofir odam meros olmaydi, meros qoldirmaydi. Ha? Musulmonlarda qabristoniga qo'yilmaydi. Ya'ni oilada nikoh buziladi. Bular hammasi orqasidan keladigan hukmlar. Bir-biriga bog'liq bo'lgan narsa. Lekin benamoz odamda, ya'ni munofiqlar hattoki ba'zilari bomdod xutonda ko'rinmardi sifatlaridan, ha? Yoki namozga turadigan bo'lsa, qomu kusala yuraunannas, ya dangasalik bilan turardi. Mashhurlarda hammasi bo'lgan munofiqlarga qanday muomalada bo'lgan? Rasululloh sallam ularga islomda musulmon odamga qanday munosabatda bo'lsa, xuddi shunday munosabatda bo'lgan. Demak, biz ham benamozlarga bugun ertaga o'qiyman, indinga o'qiyman deyotganlarga Rasululloh munofiqlarga qilgan muomalada zohiriga qarab muomala qilamiz deydi. Ommaga kofirlik qo'yishlikda qani, ya'ni tashang bu. Ommaga kofir deyishlikda emas, ommani musulmon deb turib shularga nimaga desa, fosiqligichi, ya'ni Alloh taologa ibodatdan bo'yin tovlaganligichi desa, bu Allohning hisob kitobi. Biz zohiriga qarab hisob kitob qilamiz. Shuning uchun biz manhajimizda ommani musulmon deb bilamiz. Xoslab turib kufrga qarab ketadigan bo'lsa, kufrul bawahasi bo'lsa kofir deymiz, yoki bo'lmasa aytgandek avvalgi 3 qoidaga keladigan bo'lsa shunday kufr deymiz. Vallohu alam, men ya'ni bu takfir masalasidagi meni dinim, meni manhajim, meni e'tiqodim mana shu. Shayx, qo'shimcha bo'ladingiz. Bu tavhid masalasiga boshida o'sha kirgan talab ilmlar o'sha tavhid masalasini ko'rib oladi, bilib oladi-da, bu keyin qo'llariga qolib topa olishadi-da. O'sha qolibga hammani sop ko'radi. Shu qolibga tushmasa bo'ldi, otib-otib tashlaydi. Kufr berib otib-otib tashlaydi. Bu u odam hali ilmni boshida, uni bilish kerak, uni boshida takfir bergan ba'zi bir odamlarni ham ko'rdikki, borib-borib bilib farqiga borgandan keyin o'sha takfirdan qaytgan odamlarni ham ko'rdikda, u nimaga unday qildi? Chunki boshida shunga, hammani shunga solish kerak, hammani sop ko'raveradi. O'zini do'stini ham, yaqinlarini ham, qo'shnilarini ham hammani sop ko'raveradi. Tushadimi? Tushmaydimi? Tushmasa bo'ldi. U bilganday bilish kerak deb o'ylaydi. U tushunganday tushunish kerak deb o'ylaydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Makka davrlarida 10 yil faqat mana shu la ilaha illallohni o'rgatdilar-da. Faqat shuni o'rgatdilar, tushuntirdilar. Mana shu narsani, ya'ni siz birorta odamga shu tavhidni necha marotaba o'rgatdingiz? Necha marotaba tushuntirdingiz? Necha marotaba shug'ullandingiz yoki bo'lmasa? Yo, so'raydigan narsangiz bitta-ikkita o'sha kritik savollar bo'ladi. Bu yoqda juda bir bilib olgani uchun, ozgina narsani bilib olgani uchun men bilganchalik biladim, yo'q, bilgan joyiga nuqtasiga kelmasa bo'ldi. Kufrni
da tamg'ani yopishtiraveradi. O'shaning uchun bu masalalarda tafkir masalasida hattoki o'sha avval so'rash kerak, u nimaga, masalan, hop Alloh taoloning hukmini hukm qilmayotgan odamni ba'zi sabablari bo'ladi. Masalan, qo'rqibmi yoki pora olibmi yoki bo'lmasa mansabidan qo'rqibmi yoki majburmi yoki haqiqatda islomni yomon ko'radimi, nafrat qiladimi? Agar o'sha savolni so'ragan odamga o'ziga aytish kerak. Hop, mana shu nimaga Alloh taoloning hukmini hukm qilayotgan o'zing so'rab bilgin. Nega bu narsani menga yuklayapsan? Deb aytish kerak. Ya'ni oxiridan musulmon odamni musulmon deb bilamiz. Endi uni, ya'ni bu shunaqangi eshikki, uni ochsa endi uni yopish qiyin. Albatta, u kirgandan keyin unga yo kufr berish kerak bo'ladi, yoki uni oqlash kerak bo'ladi. Shuning uchun men aytamanki, kufri ochiq bo'lib turgan insonlarga kufr beramiz. Kufr ochiq. Islomga nafrati bo'lib turgan insonlarda bu islomni yomon ko'radi deymiz. Bu islomni yoqtirmaydi. Lekin islomda nasibasi bo'lib turgan odamlar bor-da, islomda nasibasi bor. Namozi bor, ro'zasi bor. Musulmonlar bilan birga bir masjidda o'qiydi. Kerak bo'lsa ba'zi ahli ilmlar, masalan, doim ko'ramiz, yaxshiliklarni ko'ramiz. Bitta-ikkita joyda nimadir gapidan topib turib bo'ldi. Unga kufr tamg'asini uriladi. O'shanchi bu masala shuki, tushunib yetib borgan sari, hali yuqorida aytdik-ku, ilm bo'lgan sari odam og'ir bosiq bo'lib boraveradi. Ilm yo'q bo'lsa boshida xuddi suv tepasida pok, shunday pokak chiqib turgandek hamma narsaga sakrab ko'raveradi. Xuddi shunday ilmni o'qib borgan sari, tushunib borgan sari keyin sekin-sekin ajratishni biladi, farqiga borishni biladi, qanday muomala qilishni biladi. Undan keyin hammaga ham takfir berishdan tiyiladi. Masalan, o'sha odamda unda ilm bo'lmasdan turib unga kufr berib yuborish ham u adolatsizlik. Bu narsani o'sha ilmini bilyaptimi, bilmayaptimi, uni bilmasa unga o'rgatish kerak. O'zi agar uni jannatga kirishiga harismi yoki do'zaxga kirishiga harismi? Ularni shu gap-so'zidan ko'rasizki, shu bir narsa qilib gapingizdan bir narsa topib turib sizni tezroq do'zaxga mansub qilib yuborsa-da, shunga shoshib haris bo'lib turadi shuni. Uni keyin aytib to'g'rilasiz ham qabul qilmaydi. O'sha birinchi gapingizda qoladi. Bo'ldi dedi, sen kofirsan dedi. O'shanday bu masalalarda o'ylaymanki, bu o'sha ilmdan chalg'ish, bu o'sha yana bir shaytonni kirib kelgan eshigi, vasvasasi va o'ziga o'zi, masalan, aytiladigan bo'lsa, biz o'sha yonimizdagi odamlarni kofirga chiqardikmi, chiqarmadikmi? Birinchi o'shandan so'ralamizmi? Alloh taolaning huzurida nimadan so'ralamiz? O'shandan boshlashimiz kerak. Nimadan so'ralamiz? Avval o'zimizni iymonimizdan, undan keyin namozimizdan, undan keyin boshqa muomalatlardan so'ralamiz. Ular islom desa birinchi o'sha joydan keladi. Islom haqida tushuncha olmoqchi bo'lgan odamni ham islomdan nafratlantirib qochirib qo'yadi. Bu islomga olib kirish emas, bu islomdan iloji boricha ko'proq odamni chiqazib tashlash. Ko'proq odam chiqazib tashlash va men tushungandek tushunmasang bo'ldi, sen boshqasan deyish. Va yana mana shu narsalar, shu johilliklar shundan shu narsalarda samaralar keltirib chiqaradiki, ba'zilar bu haliga zulm kuchayib ketsa, ta'ziq kuchayib ketsa, o'sha davrda biz hozir Makkadagi maxfiy davr davridamiz deb oladida. Makkadagi maxfiy davrdamiz, zulm kuchayib ketdi. Namozimiz berkitib o'qiyapmiz, masalan, soqol qo'ya olmayapmiz, bemalol islomga amal qila olmayapmiz deydi. Mana shu noto'g'ri tushunchadan keyin nima kelib chiqadi? Biz Makkadagi maxfiy davrga tushib qoldik hozir. Bizga hozir roza farz emas. Bizga hozir boshqa ahkomlar farz emas. Akromiylar shundan kelib chiqdi-yu, shu nuqtada ketdi-yu. Xuddi shunday, agar o'zlarini bir qaysir davrga solaveradigan bo'lsa, agar bunda ochiq qaramaydigan bo'lsa, bu maxfiy Makka davri bo'lib o'tib ketdi. Endi unga tushmaymiz, faqat ta'ziq kuchayib boradi, boshqa bo'ladi, lekin bari Makkadagi maxfiy davrga endi qaytmaymiz, endi bo'ldi. Bu davr o'tib ketdi. Lekin mana shu insonlar ham xuddi shu johillik shu narsa samaralarini keltirib chiqaradi. Shuning uchun agar birodarini iymoniga haris bo'lsa, unga agar shu narsalarni tushuntirsin, o'qitirsin, o'rgansin, avvalambor o'zi o'rgansin, o'zi tushunsin va mana shu ilmda chavandozi bo'lgan olimlarni gapini eshitsin, o'rgansin. O'rganadigan bo'lsa, ustozlarni ko'pini o'rganadigan bo'lsa, borib-borib ularni, masalan, avvalida
ta'limini yoki bo'lmasam dars berishini da'vatini avvalida aytgan gapi bilan oxirida tushunchalari o'zgarib, tushunchalari to'g'ilib, umrini yarmidan o'tgandan keyin yoki umrini oxirida aytgan gaplari bor, masalan, ba'zi ulamolar. O'shalarni avval aytgan gapi bilan oxirida aytgan gapini ko'rish kerak. Ya'ni haqiqatda agar tavhidni yaxshi ko'rsa, boshqalarni ham iymonga kirishini yaxshi ko'rsa, bu narsani ilmini yaxshilab o'rganish kerak. Buni osonlikcha kofirga chiqarib yuborish oson, hammani qo'lidan kelaveradi. Lekin o'sha aytganimizdek, bu narsaga ko'p kimlar chalinadi? Tavhidni boshida, ilmga boshiga kirgan odam chalinadi, qo'liga shunday qolib qoladi, hammani o'sha qolipga solib keladi. Hattoki o'shalarni shunaqalar eshitgan, o'zini ota-onasini ham shu qolipga solib keladi. O'zingni ota-onang ham bu gapingga, o'zingni ota-onang ham tushib qoladi-ku desa, ha, ota-onam ham kofir deydi. Na'uzubillah, shu darajada, ya'ni ota-onasiga shu kufr tamg'asini ilish, shu darajada ota-onasiga ham do'zaxga kirishiga haris bo'lish, bu hammasi o'sha ilmni boshida sabr yetmasdan, oxiriga yetib bormasdan qo'liga qolibni olib, hammani o'sha qolipga solib yurish. Shuning uchun buni agar ilmini agar o'rganib borsa, boshqa bo'lsa, tushuntirib boradigan bo'lsa, albatta fikrlari ochiladi. Olimlar yetgan darajani hech bo'lmasam o'sha oxirgi ularni bergan mevasini, samarasini olsin. O'shanda keyin inshaalloh fikrlari to'g'rilanadi. Hozir esimga tushib qoldi gapingizdan. Bitta birodar bor edi, qo'shni bo'lib biz bilan yashagan edi. Ukasi shunaqa bo'lib qoldi, takfirsi bo'lib qoldi. Keyin bir kun dadam bilan ayamga takfir berdi dedi. Ayam o'zlaridan ketib qoldi, o'qishlaridan ketib qoldi. Yosh bola, 18, 17, 18 kira ekan. Ayam bilan dadam, dadam oq qildi o'sha yerda dedi. O'sha yerda dadam oq qildi dedi. Ayam o'zlaridan ketdi dedi. Ayam subhanalloh, shunchalik bo'ladi, o'z aytganingiz. Keyin yana o'sha ta'limda birinchi o'rgatilayotganda ba'zi nimalarda xato bor. Shayximiz Usama Misri hafizahulloh aytgan edi. Ko'p nimalardagi xatolardan birinchi o'qitilayotganda Navoqiz Islom o'qitiladi. Shu ham takfirni keltirib chiqaradigan yo'llarda. Mundagi iymoniy darslarda o'qitishlik kerak. Sirat, Alloh tanitish kerak, davrlar. Shularda o'qitishlik kerak. Birinchi Navoqiz Islomni nima qiladi? Mana u takfirlarda chiqib kelishi ham shu bo'ldi. Birinchi anaqasiga kirganda Navoqiz Islom 10 ga tushding, 9 ga tushding, 3 ga tushding, 5 ga tushding deb keyin ana qildi. Desiyatga deb nom qo'yishib oldi. Ya'ni agar insof qilsa, bu masalada insof qilsa, o'sha odamni islomdagi nasibasiga qarasin. O'sha o'zini ota-onasi, islomdagi nasibasi, namozi bormi, ro'zasi bormi, islomni yaxshi ko'radi, iymonni yaxshi ko'radi. Islomni, iymonni yaxshi ko'radi. Islomni, iymonni hamma nimasini, buyruqlarni bajarishga harakat qilib yurgan odamda, harakat qilib yurgan odamni birdan shu bu narsa shunaqa ekan, shunga to'g'ri kelmasiz bo'ldi, siz kofirsiz deb yuborsa, u odam tavruzi qo'lib tog'dan tushib ketadi, hafsalasi bir bo'lib qoladi. Odamni shubhaga tushirib qo'yadi. O'shaning uchun bu narsada johillik qilish kerak emas. Shu oila o'sha din uchun chiqqanda, ilm uchun chiqishganda, onasi hijobda, otasi shu uchun chiqqan O'zbekistonga. O'g'lini shu o'g'li ketganligi sababli shunaqa holat bo'ldi. Oilalarda ancha shu o'g'li sababli nima bo'ldi? Tinchligi buzildi, oilaning tinchligi buzildi. Ajraldi o'rtada. Shu ukasi sabab ukasini o'qib yubor, hatto qaytmadi oxirigacha. Harakamda bo'lib ketdi. Kerak emas menga dedi. Oxirigacha ketdi o'shinga. Buni orqasida ba'zi bir shaxslarning shaxsiy manfaatlari, moddiy manfaatlari, chunki kofir degandan keyin uni moli ham ular uchun halol bo'lar ekan. Bu narsani biz ko'p ozorini ko'rdik. Molini halol qilgandan keyin uni qaysi yo'li bilan olishlik bo'lsa ham g'animat degan narsani ustida, ya'ni o'sha kattalari olib kelib ashini bir qismini g'animat qilgan odamga ko'proq qismini Allohning yo'lida deb turib yurib, ulardan olib shaxsiy manfaat uchun ishlatayotganligi, ya'ni bu, ya'ni shujoati bor musulmon yigitlarni qopqonga tushirib, ya'ni shundan foydalanayotganligini ko'rdingizmi? Shuning uchun bu yerda bu savolga kelib, bu takfir isbonlarini ziyonlari to'g'risida aytyapmiz. Asli dinimizga aloqasi bo'lgan joyi haqiqatda ixlos bilan, xolislik bilan dinimni o'rganing. Ya'ni takfir masalasida qayergacha meni haqqim, qayerdan uyog'iga Allohning oldida javob bermayman degan o'lchovda, andozani xolis to'g'ri biladigan bo'lsa,
Yani shunda bu bo'ladi. Shu bolalarni shuni kofir demasang, ota-onangni kofir demasang, ommaga kofir demasang, o'zing kofir bo'lasan desa, qo'rqqanligidan ota-onasiga ham oqilaman desa ham uni ko'zida bu oqligi kofirni oqligi o'tarmidi deb o'zini musaybibni o'rniga qo'yganda endi u. Ya'ni hamma narsani shunday nima qilib turib yurib shu darajada. Shuning uchun bu masalada Allohu alam nimamiz shu manhajimiz, aqidamiz. Hattoki bu narsa borib borib odamlarni islomdan nafratlantirishga olib kelyapti. O'sha siz aytgandek narigi tarafda kofirga chiqazib oladida, ommada masalan u musulmon, islomda nasibasi bor, namozga chiqadi, namozni, ro'zani farz deb biladi, hamma ibodatlarni qo'llangancha qilyapti. Uni takfirga chiqarib oladida, uni hali bilmaydi ham, uni tushunchasini ham bilmaydi, o'sha iymonda shartlardagi yoki bo'lmasa o'sha takfir masalani hammasini tolib ilm bilish kerak bo'lgan narsani omma odamdan bu kutadida. Keyin uni nimasi bor, magazini bor, do'koni bor, kirib o'g'irlik qiladi, kameraga tushadi, shu narsalar eshitilib qolyaptida. Va bundan mana musulmonlarni ahvoli, mana soqolli odam haligi siymosi bir xil siymo, soqolli insonlar bir anaqa birodar kabi ko'rinadi. Undan keyin haligi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadislariga tushib qolyaptiyu, bashiru va la tunafiru, bashorat beringlar, nafratlantiruvchi bo'lmanglar. Bu nafratlantiryapti islomni. Borib borib mana muhojirlarni ahvoli, mana o'zini musulmonman degan ahvoli, keyin uni boshqalar bilan ajrata olmay qoladi, oddiy xalq, oddiy bu yoqdagi odam ajrata olmay qoladi. Va buni ortidan islomni musulmonlarni yomon ko'rish boshlandi. Demak, u odam shu yo'li bilan islomga qancha zarar berayotganini o'ylasin va bu narsani hali so'roq savolni Alloh taolo so'raydi huzurida bu narsani. Islomga, ya'ni biz hissa qo'shishimiz kerak, lekin zarariga ishlaydigan odam ham baribir so'roqqa tutiladi. Shunday. Shayx islomda gaplari borki, ulamolar buni qoida o'laroq nima qilishadi? Ha, qabul qilishadi. Man sabata imanuhu bi yaqinin va la yakhruj minhu illa bi yaqin. Kimning iymoni yaqin bilan sobit bo'lsa, ishonch bilan, undan yaqin bilan chiqadi, ishonch bilan chiqadi. Ya'ni aniq dalillar bo'lishi kerak, hujjat bo'lishi kerak. Hattoki ulamolar aytadiki, quyoshdaqa, ya'ni ochiq aniq dalil bo'lishi kerak. Shundan keyin chiqadi. Islomdan chiqib ketish, iymondan chiqib ketish oson emas. Keyin yana hali fe'l bilan faolni ajratishlikni aytadiku. Fe'l bo'lishligi mumkin, lekin faolga o'tmasligi mumkin deydi. Shunda ham yumtaymi, ya'ni gaplar bor. At-takfir bil wasfil am la yastalzimu takfirul muayyan illa ba'da thubut shurut va intifoal ma'ani. Bil wasf al am, umumiy vasf bilan takfir qilishnik muayyan odamni takfirini keltirmaydi. Muayyan odam takfir qilmaydi. Illo qachon qiladi? Shartlar bo'lish kerak, topilishnik kerak, muvonganlar, muvonaylar ketishnik kerak. Masalan, shartlardan u mukroh bo'lmaslik kerak. Mukroh, majburlangan. Ammor ibn Yosir majburlandilar-ku. Kufr so'zida aytdilar. Sharti mukroh bo'lmaslik kerak. Va muvoniya bo'lsa mukroh bo'lishligi. Mukroh bo'lsa tamom. Kufr mana fe'l bilan foil ajrayapti. Gapirayotgan gaplari kufr, lekin u kishini o'ziga o'tmayapti. Nimaga? Chunki muvoniya bor, ma'niya bor, to'sib turadi. O'tishligidan to'sib turadi. Keyin masalan, yana odam o'zi xohlamasdan gapirib yuborishligi. Haligi sahroda ulug'ini yo'qotib qo'ygan odamni aytdilar. Qarang, sabuqlisan. Ya'ni axto'a min shiddatil faroh dedi. Axto'a min shiddatil faroh. Qattiq xursand bo'lganligidan xato qilib qo'ydi. Xato qildi-da Rasululloh uzr beryapti. Vaholanki ahli sunnadan ittifoq. Kim Alloh taologa anta abdi deydigan bo'lsa, u kofir bo'ladi u. Birodan shuni aytadigan bo'lsa nima qilib? Hech kim bunda ixtilof qilmaydi. Lekin u sabuqlisan bo'lib ketdi. Aytayotgan gap kufr gap, kufr so'z, lekin foilga o'tgan yo'q. Yana shundan, o'sha shartlardan masalan balog'at yetgan bo'lish kerak deydi. Balog'at yetmagan bo'lsa u ma'no yo'q. Rufial qalam an thalathin dedilar, 3 kishidan qalam ko'tarildi. An sabiin hatta yablu va an majnunin hatta yufiq va an naim hatta yastayqir. Boladan balog'at yetgungacha. Balog'at yetmagan bola kufr nimani qiladigan bo'lsa, fe'li kufr, lekin ish kufr, lekin foilga o'tgan, o'ziga o'tgan. Majnun masalan qiladigan bo'lsa.
xato tushuncha bilan ham bo'lishi kerak. Haligi men o'lganimdan keyin farzandlarga vasiyat qiladi-yu, men o'ligimni kulini uni yuboringlar. Jaholatga ham nima qilishadi? Jaholat, masalan, uni Alloh taolo o'z huzuriga qayta tiriltirib bilmasmi, qayta tiriltirishimi deb Alloh taolo so'raydi-yu. Keyin tavilda ham nima qilishadi? Agar tavil bilan bo'lgan bo'lsa, masalan, qancha nimalarda takfir qilmadi-ku? Masalan, Alloh taoloni lima xalaqtu biyadayya dedi. Qo'lim bilan yaratgan narsaga nimaga, shaytonga nimaga sajda qilmading dedi. Alloh taolo isbotlayapti, lekin buni quvvat deydi, qudrat deydi. Tavil qiladi. Nima uchun? Alloh taoloni tanzih qilib, maxluqqa o'xshab bo'lmasin, laysa kamithlihi shay'un huvas samiul basir. Tavil bilan bo'lishligi bu mani deydi. Tavilsiz bo'lishligi shart deydi. Tavil bo'ladigan bo'lsa bu o'tmaydi. Lekin masalan, bil ittifoq, masalan, ahli sunna val jamoa Alloh taoloning qo'lini kim inkor qiladigan bo'lsa, albatta biz buni tashbihsiz, tamsilsiz aynan qilamiz. Kayfiyatga kirishmaymiz, bilmaymiz. Alloh taolo biladi. Chunki Alloh taolo xoliq. Xoliq hech narsaga o'xshamaydi. Shunda mana tavil bilan bo'lishligi nima deydi? Bilmasdan qilishligiga o'sha hozirgi nima qilib o'lgandan keyin nima o'layotganda aytadiku, mana nima qilib yoqib sahroga chiqib shamolda. Nima qilinglar? Ya'ni shu, ya'ni nimalar bor-da, shu bilan o'shaning uchun, ya'ni shurutlar bor, ma'noyalar bor. Ulamolarda nimalarga qaytishlik kerak-da? Ulamolarda so'zlariga, bu narsada tushuntirib bergan ularni yo'llariga, ko'rsatmalariga qaytilsa, ya'ni ilm hammasi albo'y aytganimizdek ilm. Oddiy mana Hajjoj ibn Yusufda ulamolar ikkiga ajralib qolgan. Birlari Hajjoj ibn Yusufni kofir deganlar. Yacha bordi masalan. Kofir demaydiganlar ham bo'ldi. Bular bu kofir deydigan ulamo bilan kofir demaydigan ulamolar bir-birini takfir bermadi-da. Bir-birini takfir bo'lganligi uchun. Hozir o'sha keyingi nimada mana shu narsa ketyapti. Buni kofir demadingmi, sen ham kofirsan deyapti. O'sha ulamo holiga, ulamo bo'lib turgan holida ular buni sen nimaga kofir demading, endi sen ham kofirsan demadi-ku masalan. Ya'ni taxminan shu narsalarda agar ulamolar fahmlarini tushunadigan bo'lsa, bu narsalarga, masalalarga osonlikcha kirisha olmaydi odam. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Birinchi savolim Ibn Aql rahimahulloh o'z davrida 800 mujalladlik kitob yozganlarda shu paytda Ibn Javzi rahimahulloh talabi ilmlarda hamma tushib ketdi deb nima qilgan ekanlar. Endi hozirgi davrga kelib talabi ilmlarda ancha talab nima hamma tushib ketgan. Shu himmatni qanday qilib ko'tarish kerak va talabi ilm asosan nimaga ko'proq e'tibor qaratish kerak? Bismillahirrohmanirrohim. Xo'p, bu joyda talabi ilmlarni himmatini o'zi hammamizda ham himmat pasayib ketgan, Allohni musta'an. Alloh o'zi ofiyat bersin. Lekin himmatni ko'taradigan, himmatni o'sishlikka sabab bo'ladigan ba'zi bir amallarga, ya'ni chaqirib ketadigan bo'lsak, ya'ni asosiy bu yerda ya'ni qat'iy qoidalar, bilan mani qilsang himmating baland bo'ladi, mani qilsang himmating pasayadi degan narsa yo'q. Lekin umumiy himmatni oshiradigan, oshlikka sabab bo'ladigan amallar yoki ba'zi bir fikrlar, ba'zi bir holatlar bo'ladi. Mana shu narsalarda aytib ketamiz. Ba'zida odamni himmati, ya'ni o'zini ko'chadagi bir, aytaylik, bir holatni ko'rib turiblar, bir johilligi, bir muomalani ko'rib turiblar, o'ziga o'zi mas'uliyatni yuklab oladi, shun bilan himmati oliy bo'lib ketadi. Bir misol tariqasida aytib bersam, meni ikkita tog'am bor edi. Ikkalasi ham o'tib ketgan, Alloh rahmat qilsin. Bittasi Muhammadiy qori deb, ikkinchisi Rahmatulloh qori deb. Shu Rahmatulloh qori tog'amizni yosh bo'lgan, kenja bo'lgan, rosa erka bo'lgan ekanlar. Shunda opadamiz o'tirgizib, Rahmatulloh, aking o'qiyapti. Sen mana bunaqa o'qishga unaqa ko'yining yo'q. Shu endi seni kasbchilikka bersak, kambag'al odamman. Shuni endi tirishchilikka yordam bersang degan ekan. Mana shu gap himmatni oshiradimi? Lekin shu gap himmatni oshirgan. Shunda salkam bir kun yig'lagan ekan. Dadam qori bo'lsa, amakim qori bo'lsa, akam qori bo'lsa,
hamma ahli Qur'on bo'lsa, men ya'ni Qur'on ahlidan bo'lmayman. Men shunandaqa holatga qarab ketib qolyapman. Ya'ni gapirmasdan yig'laverganiga. Yani. Shu yig'lagan bo'yicha bir yilga bormasdan qattiq o'yin kulga hamma narsani tashlab, shundan keyin Qur'onni ya'ni mustahkam yaxshi qori bo'lib, undan keyin ilm ham o'qigan. Onam aytib beradilar, shu tog'amizni yoshligidagi bo'lgan bir kuni unga qo'shilib opadamiz ham yig'lagan ekanlar, buvamiz ham yig'lagan ekanlar. Ya'ni ba'zida insonning himmatini, insonda bir narsani bunday tanitishlik ko'payib ketadi, ya'ni oshirib yuboradi. Ya'ni millatni kelajagini o'ylashlikda bo'lsin, oilaning kelajagiligida o'ylashlik bo'lsin. Xossatan dinimizni bugungi kundagi tanazzulini ko'rganda, inson ba'zi bir holatlar insonni, ya'ni nima, himmatini oshirib yuboradi. Ba'zida bir og'iz so'z bo'ladi, ba'zida bitta insonda xorlanishligi bo'ladi, ba'zi bir insonning yetigligini ko'rganda men ham deb turib yurib shunga o'xshab himmati oshib ketadi. Ya'ni bir so'z bilan aytadigan bo'lsam, bu ozgina mantiqiy insonni holatiga qarab turib, ya'ni yoshlarda yo talib ilmlarda kimdir aytaylik uni tanqid qilishlik uni oshirib yuboradi. Sendan odam chiqmaydi degan narsa men senga ko'rsatib qo'yaman deydi. Qanaqa odam chiqishlik deydi. Ba'zi bir odamga shu odamga o'xshasangiz qarang deb turib Allohning fazli bu dunyoda esa oxiratda nimani ushlab qoldingiz desa shunga o'xshab şu, ya'ni ba'zida shu gap nima meni unga taqqoslaysiz deydi. Meni o'zimni hayotim bor, biz o'zimni yo'nalishim bor deydi. Ba'zida taqqoslashlik insonning himmatini tushirib yuborsa, ba'zida taqqoslashlik himmatini nima oshirib yuboradi. Shuning uchun vallohu alam bu sohada bu holatda insonning himmatini oshirishlikda ibratli holatlar. Biz nima qildik dinimiz uchun? Ya'ni nima o'qiyapmiz? Nima, ya'ni ba'zida ya'ni yana bir misolni keltirsam, ya'ni ba'zida ummatni bir ichiga kirib ko'rsangiz jaholatini, omma xalqqa aralashsangiz, ya'ni oddiy masalalarda junub bo'lgan holatda qanday qilib yurib poklanishlik to'g'risida, ya'ni bunday pardani ochib turib yurib bunday ichiga kiradigan bo'lsangiz, shuni ko'rgandan keyin botqoqda botganligini ko'rib turib yurib, ayollarda ba'zida shu junubdan poklanishligini, shu narsalarni bilmayotganligini ayollar orqali eshitganda, ayollar o'zidan o'zi himmatini, mas'uliyatini bo'yniga olganlarni ko'rdik. Biz shu darajada dindan uzoqlashib ketibmiz. Ba'zida menga nima dedi? Men o'zim deb, ya'ni insonning holati vallohu alam shu insonda, ya'ni talib ilmda har bitta shaxsda, misol uchun mana shu yerda o'tirgan har bitta bolani himmatini oshirishlik uchun hammaga har xil narsa bo'lishligi mumkin. Kimdir dunyoga qiziqib, kimdir ya'ni ba'zi bir narsalarga qiziqib, kimdir aytaylik, ya'ni oxirat, ya'ni hammani qiziqadigan, ya'ni rag'batlanadigan, qo'rqadigan, ya'ni mas'uliyatni bo'yniga oladigan holat hammaniki har xil bo'ladi. Shunga qarab turib, ya'ni hikmat bilan insonga, ya'ni haqiqiy rag'bat beruvchi, haqiqiy to'g'ri yo'lga, ya'ni yo'llovchi ustoz deymizmi, ota deymizmi, yoki biror bir aka deymizmi, islomdagi birodar deymizmi, shu narsa sabab bo'lsa kerak, vallohu alam. Shayxona. Odam o'sha himmat susayib qolishi gohida chalg'ituvchi narsalar ham sabab bo'lib qoladi gohida. Atrofda uning uchun chalg'ituvchi narsalar nima o'zini chalg'itayotgan bo'lsa, shu narsalar iloji bo'lsa kamaytirish kerak. Va yaxshi do'st topish kerak. Yaxshi ustozdan keyin endi ustoz borasida Alloh sizlarni muvaffaqiyat, endi do'st borasida yaxshi do'stlar bo'lsa bir-biriga tergab bo'lib turadi. Chalg'ituvchi narsalar deyilmi, masalan, hozir siyosiy jarayonlar, masalan, Rossiya bilan Ukraina urushi deyilmi, masalan, bu Falastinni oldi, Rossiya Ukraina urushi chiqqanida bir yildan oshdi, ancha bo'ldi. O'sha narsani ham kuzatib, ko'pchilik kuzatib, boshqa bo'lib boraverardi. U narsa baribir siz o'sha yerda borib ishtirok etmasagansiz, baribir siz o'sha yerda borib nimadir holatga ta'siringizni o'tkaza olmasagansiz, u sizga aloqasi yo'q narsalar, foydasi yo'q narsalar, chalg'ituvchi narsalar. Bu narsa shundoq bo'laveradigan narsalar. Shuning uchun Sheyx Abdulaziz Torifiy aytadilarki, talib ilm siyosiy xabarlarda kuzatish kerak, kuzatish yaxshi emas. Chunki bu narsalar jarayonlar o'zgaraveradi, bir holdan ikki holga o'taveradi. Odamda talib ilmda hayoli bo'linadi. Sizlar shunaqa qaranglarki, o'zingizlar holatlar, sizlar xosroq odamsizlar. Bu narsalar kelgan majbur, masalan, ertaga oila qurib, boshqa qilib ko'chaga chiqib, bir ish bilan, kasb bilan shug'ullanib yurganlarda, xohlamasanglar ham bu narsalar bu yoqdan bu yoqdan eshitilib, ko'rinib turaveradi bu narsalar. Hozirdan bu narsalarga, ayniqsa hozirgi shu
siyosiy jarayonlarga kirishi shart emas. Modomiki siz borib o'sha yerda darrov bir ishtirokingiz bilan yoki bir ta'sir o'tkaza olmasangiz va u narsalar gohida siz umidsizlikka tushirib, hammatingizni gohida shu narsa susaytirishiga sabab bo'lishini agar ko'rayotgan bo'lsangiz, bu narsalarni masalan ko'proq e'tiboringizni o'qishga qaratganingiz yaxshi. Yoki bo'lmasa, masalan, ustozlar gohida bir haftada bir yig'indisini shu holatlarni, voqealarni tafsilotini ustozlar bir haftada bir aytib bersa ham, qolgan payt bolalar yana ilmi bilan shug'ullanib yursa bo'ladi. Baribir uni ko'rib, kuzatgan bilan daqiqa, soniya sayin kuzatib borgan bilan baribir ta'sir o'tkaza olmayapti. Shu narsa yana odamda haligi himmatini yana susaytirib boraveradi. Gohida shu narsalar ham, ya'ni siz o'zingiz shu narsalarga har birtasiga qarab chiqing. Sheriklar yaxshimi? Ha, yaxshi. Ota-ona yaxshimi? O'qitib turibdimi? Rag'batlantiribdimi? Ota-ona yaxshi. Tomondan ko'ngilsiz ustozlar yaxshimi? Yaxshi. Endi yana nimalar bor? O'yin bormi masalan? Ortiqchami mana shu narsalar ham ortiqchalik deyaptimi? Ko'chaga chiqib aylanish bormi? Yoki bo'lmasa mana shu siyosiy jarayonlar bormi? Shu narsa qarang-da, mana shu joyda men ko'proq chalib qolyapman ekan. Shunga ko'p e'tibor berib qolyapman ekan. Demak, shuni kamaytirishim kerak ekan deb uni siz o'zingiz baholaysiz. Agar shu narsaga haris bo'lsangiz, o'zingiz buni bahosini o'zingiz qo'yasiz. Buni tashxisini o'zingiz qo'yasiz. Shunaqa bo'lsa agar, ya'ni baribir ta'sirini o'tkaza olmagandan keyin ustozlar uni bir haftada bir bu voqea hodisalarini tafsilotini aytib tursa ham bo'ladi. Va yana marra qo'yish kerakki, xorakam aytganlarda oldiga marra qo'yish kerakki, gohida keyingi bo'ladigan ustozlar yoki bo'lmasa mashhur ustozlarni masalan gohida eshitib talabalar ketib qoladida, bu yerda falonchi ustoz bor ekan, bu yerda falon ustoz kelibdi yoki falon shaharda falon ustoz bor ekan, ketdim o'shani ilmini o'rganaman deydi. Ustozlar aytishadiki, shunaqa mashhur ustozlarni ortidan ergashib yuradigan, qayerda mashhur ustoz bo'lsa o'shani ortidan borib yuradigan talaba agar o'zini shahridagi yoki o'zi o'qib turgan ustozi ilmini tugatib, agar tugatmasdan turib u yoqqa otlanar ekan, demak u odam ixlosli emas. U odam o'sha qiziqishi ortidan ketyapti yoki o'sha joydan chalg'ib bir narsa o'sha yerda ko'rinib qoldi, mujda ko'rinib qoldi, o'sha qarab ketyapti. Agar haqiqatda xolis talaba bo'lsa, xolis Alloh taoloning o'sha ilmini to'liq o'rganay deydigan inson bo'lsa, avval o'sha o'zi turgan joydagi ustozning ilmini komil olib, tugatib, yakuniga yetkazib, undan keyin keyingi ko'zlagan ustozga qarab yursa bo'ladi deb aytishadi. Ya'ni bundan kelib chiqadiki, agar siz oldingizga marra qo'ysiz, qanaqadir bir ustozlarni yoki boshqa shahardagi, boshqa davlatdagi mashhur ustozlarni deylik, o'shalarni ham oldiga borib o'rganaman desiz, o'sha sizni himmatingizni oshirsin va agar o'sha zahoti ketib qolsangiz, demak u siz xolismasiz. Shu tomonga agar marrani qo'ysiz, endi o'zingiz o'qib turgan joydagi ustozning ilmini komil olishingiz kerak. Bo'ldi, bu inson bo'ldi. Biz men o'zim qo'limdagi hamma kitobni men senga o'qitib bo'ldim. Men bilganim hammasini bildirib bo'ldim degandan keyin u yoqqa qarab yurasiz. Yoqda haligi talabalar yoshi katta bo'lib qolgandan keyin, ya'ni yoshi katta deyilgan 17-18 yosh bo'lib qolgandan keyin ham keladida, ilm o'qiyman deb turganda u birdan Qur'on o'qigisi kelib qoladi. Yoki bo'lmasa mana Madinada ham borganimizda keladi talabalar, qabul bo'lib keladi, Qur'onga qiziqib ketib qoladi, qo'ltig'iga Qur'onni qisirib, Qur'on yodlayman deb kirishib ketib qoladi. O'sha yerda ustozlar aytishadiki, chaqirib, hozir bu san Qur'onga o'zingni urishing, bu shaytonni vasvasasi. Nimaga? Chunki 4 yil, 5 yil qisqa vaqt. Kelding, qabul bo'lding va bu o'qish senga 4 yil, 5 yilga ruxsat beradi xolos. Shuni ichida shu jadval bo'yicha darsliklarni qo'yadi. Shuni o'qigin, o'zlashtirgin, o'rgangin va yurtingga qaytib borib da'vat qilgin deydi. Endi shu belgilangan vaqtda bu, belgilangan vaqt. Ya'ni nima deydi? Vaqt ketdi, boshlandi. Shayton keladiki deydi, shu paytda deydi, sen deydi Qur'on o'qigin deydi, Qur'on zo'r deydi, qara deydi, bu yerda manaqa qiroatlar bor deydi. O'shanda talab ilm qo'liga Qur'onni olib, Qur'onga kirishib ketishi bu belgilangan vaqtdagi belgilangan darsliklar bordi-yu, shundan chalg'ishiga sabab bo'ladi. Bu ham shaytonning vasvasasi. Shu paytgacha yodlamadingmi? Endi hozir ilm uchun keldingmi? Ilm uchun senga belgilangan muhlat berdi. Shundan o'zingni boshqa narsaga chalg'itib yurishing shaytonning vasvasasi va ko'pchilik mana shu boshida kelib turib, qo'ltig'iga Qur'onni qisib yurgan talabalar ko'pchiligini ko'rganmiz. Qur'onni ham oxiriga yetkazmagan, bu yoqda o'qishni ham oxiriga yetkazmagan, yakunida ikkalovga ham erishmagan. O'shanda, ya'ni
qarash kerak talaba. Shunga o'xshagan gohida shayton keladi, ilm yaxshi bo'lib turgan joyda qo'lingizga Qur'onni tutqizib qo'yadi. Shuni o'qigan deydi. Shu zo'r deydi, qiroat deydi. Shu darslarni yig'ishtirib Qur'onga qarab burilib ketib qolasiz-da, undan keyin qarasa, baribir yosh katta bo'lgandan keyin zehn boshqa tarafdan pand berishni boshlasa, bundan ham qo'lini tortadi, bundan ham qo'lini tortadi, o'rtada qolib ketib qoladi. Ya'ni shunga o'xshagan narsalar, ya'ni sizni nimalar chalg'itayapti, nimalardan chalg'iyapsiz, vaqtlaringiz qanaqa ketyapti, shularni yaxshilab o'zingiz qarab chiqsangiz, o'sha qattadir baribir, qattandir o'sha narsa xato ketib, shu joyda himmat pasayotgani bilinib qoladi, o'zingizga ko'rinib qoladi shu narsa. Subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Jazakumullahu khair. Barakallahu fikum. Inna Allah razı olsun. Hayyakumullah.